Biz Toshkent amaliy fanlar universiteti mehmonimiz. Ancha yutuqlarga erishdik. Bu yutuqlar to'g'risida gaplashib olamiz. Birinchi kursga qabul bo'ldingiz. Pozvishenie. Bizning sohasi chempionlar ekan. Chempionlardan. Ajoyib. Keragidan 40-50% oshuv berayotganligini ham ko'rsatdi. Kim bu juda katta ko'prik. Talabalar uchun, ustozlar uchun tajriba almashadi. Germaniya va Janubiy Koreya bilan shunaqa dastur amalga oshirmoqchimizki, borsin talabamiz o'qisin va o'sha davrda uni kimgadir biriktirib qo'yilik. Xuddi bizadagi praktikaga o'xshagan sirtqi talabalarimizga, nafaqat sirtqi, men kunduzgi ixtiyoriy talabalarimizga kontentlarni, ya'ni ma'lumotlarni to'plangan bazasi mana shu joyda. Assalomu alaykum azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz ta'lim haqida. Ta'lim esa bugun trendda. Muvaffaqiyat tajribani, tajriba esa xatolarning natijasi. Xatolar kam bo'lish uchun ta'lim bugun biz uchun juda muhim. Biz Toshkent amaliy fanlar universiteti mehmonimiz. Ustozimiz Abdusalom aka Umarov. Abdusalom aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun siz mezbonsiz, biz ko'rsatuv mezbonimiz. Bizga sizlarning universitet haqida juda ko'p ma'lumotlar, ko'p savollar kelib chiqdi. Bugun sizlar universiteti mehmoni bo'lishni niyat qilgandik. Taklif uchun rahmat. Rahmat. Avvalambor Hasan aka, Toshkent amaliy fanlar universitetiga xush kelibsizlar. Toshkent amaliy fanlar universiteti aslida dekabrda 3 yoshga to'ladi. Qarang. Lekin hali 3 yoshga to'lmasdan Allohga shukr ancha yutuqlarga erishdik. Bu yutuqlar to'g'risida gaplashib olamiz. Hozirgi kunda universitetimiz 7-ta binoga ega va salkam 1 gektar yer maydoniga ega. Mana shu maydonda yaqinda kampus qurishni boshlaymiz. Toshkent amaliy fanlar universitetini nimasi, emblemasi Tetris o'yinini eslatadi. Bu bekorga emas, hozirgi aytgan gapingiz hayotda xatolar to'g'risida. Tetris sizda bo'lsa, hammamiz ham o'ynaganmiz yoshligimizda. Agarda tartibsiz quradigan bo'lsak, u 6-7 yildan keyin to'lardi, o'yin tugurdi. Lekin biror joyda bo'shliq qoldirmasdan, hammasini tartibi bilan joy-joyiga qo'yadigan bo'lsak, uni istalgancha balandlikka ko'tarishimiz mumkin. Biz mana shuni tanlaganimizda, shu belgini tanlaganimizning asosiy sababi ilmda, bilimda, hayotda har bir bo'shliqni to'ldirib borishimiz kerak, bo'shliqni joyini topishimiz kerak. O'shanda istalgan cho'qqiga, istalgan yutuqqa erisha oladi talabalarimiz. Kelajagimizni, maqsadimizni Toshkent amaliy fanlar universiteti bilan birgalikda amalga oshiramiz degan niyatda shu nimani belgini o'zimizga universitet belgisi sifatida, tamg'asi sifatida olganmiz. Rahmat Abdusalom aka, azizlar, bugun biz ustoz bilan birgalikda universiteti bitta kampusini timsolida, misolida ham bir ekskurs qilgan bo'lamiz, ham ko'plab bizni sizni qiziqtirgan savollarga javob topishga harakat qilamiz. Ustoz bo'lmasa mezbonsiz, birlashib bugun sizlarning mehmoningiz bo'lamiz. Avvalambor talabalarimizni nafaqat o'qishi, balkim dam olishi uchun ham sharoitlar yaratilgan. Har bitta kampusimizni ichida o'ziga xos o'sha dam olish zonalari, sport bilan shug'ullanish imkoniyatlar. Demak, Toshkent amaliy fanlar universitetining asosiy binosi A binosi hisoblanadi. Demak, birinchi ochilgan bino ham mana shu bino. Har bitta binoimizni kiruvrishda zamonaviy tilda reception deymiz, bu talabalar bo'limi, informatsiya markazi. Informatsion markaz. Mana shu informatsion markazdagi qizlarimiz kelgan istalgan mehmon bo'larmi, o'zimiz talabamizmi, asosiy savollari shular bilan birgalikda bitadi. U dekanatga, o'tga betga yurmasdan mana shu orqali hamma ishini bitirib ketishga. Hozirgi kunda endi eng asosiy nima qaysi yo'nalishlar bor, ularning narxlari qancha degan savolga javob berish uchun tayyor nimalar qo'yib qo'yilgan. Keyinchalik ularning o'rnida axborot resurs markazini QR kodi turgan bo'ladi. Universitetimiz yuzi bu o'sha talabalar bo'limi reception front office. Yaxshimiz, charchamaylik. Ajoyib. E'tibori jalb qilgani, men yaqinda NV uyiga bordim. O'zini promotion nimalari boshqacha. Bari kelganlar bir timsol sifatida o'g'lim ham qiziqib
Adamlar şunu alaylı niyet kılın dedi. Hakikaten ham başkaça brand. Bu ha, demek üniversitede nimasi çürülgen, brandi çürülgen harxil variantlarını kıyamızı. Talebalarımız, okuyucularımız bana şulardan alıp hayatta faydalanışladı. Birinciden faydalı tomonlari ko'p bo'lgan holatlar bor. Deylik, o'sha termizimiz ham, boshqasi ham, brilloklarimiz ayniqsa ko'pchilik bolalarimizni qiziqtiradi. И shu bilan birga ham universitetda yuzi, universitetda reklamasi ham shu bilan bir qatorda. Ajoyib. Biz kaliber ko'rsatuvda brand bu ishonch degan mavzuni ko'p ko'taramizda. Bundan zo'r ambassadorlik menimcha bo'lmasa kerak. Ustozlar, talabalar kiyib yurgan bir paytda qaysi Ali qabilani qaysi qavmi vakilisan deganlik, qaysi bir universitet vakili sifatida universitetga bo'lgan mehri. I talabalikka qabul bo'ladi birinchi kursda. O'shanda birinchi kurs talabalarimiz ichida nima qilamizki, mana siz birinchi kursga qabul bo'ldingiz. Pasvishenie studentda. Ajoyib. Mana shunaqangi boshlanishi va yakuni esda qoladi-da. Oxirida hali yakuni nimani qo'yishganda haqiqatda azizlar men Toshkent amaliy fanlar universiteti qabul bo'ldim. Universitetiga ajoyib. Bu ham ichib yurgan bir paytda bolalarni bir qanaqadir o'ziga bo'lgan kontaktni efiri yoki nimasini yaxshi bajaradi. Haroratni ham ko'rsatib turadi. Xo'p, demak bu ham juda muhim. Biz suhbatimizni davom ettiramiz. Bu haqiqatan ham juda muhim atributlar, omillar. Endi biz keldik asosiy konferens zaliga. Bu demak universitetimizdagi ma'ruzalar xonasi, shu bilan birga tadbirlarimizni mana shu xonada o'tkazamiz. 96 ta talabaga mo'ljallangan xona hisoblanadi. Acha. Odatda oliy o'quv yurtlarida bitta muammo bor, u ham bo'lsa proyektor muammosi. Proyektor odatda 2 soat ishlagandan keyin uni bir bo'lmaganda 20 minut sovutish kerak, bo'lmasam keyingi darsga uje ishlamay charchab qolishi mumkin. O'zining ishlash muddati boshqa-boshqa degan har xil talablari bor. Bu xonaga qo'ygan proyektorimiz Magic City'ni kinoteatrida turgan proyektordan. Yo'q. Lazer nimasiga ega bo'lgan. Ya'ni bu qizib ketdi degan narsa, u 24 soat bemalol ishlata olamiz. Non-stop ishlaydi. Non-stop ishlaydi i nimasi o'sha o'zini talablar, optik talablari juda ham yuqori bo'lgan nimalardan bittasi. O'zining sohasi chempionlar ekan. Chempionlardan. Ajoyib. Bu o'zi chempionlar tarbiyalaydigan joyda texnika ham chempioni bo'ladi. Shunaqa bo'ldi. Ajoyib. O'qituvchilarimiz o'sha bemalol nimadan texnikani turli xil vositalardan foydalanish uchun universitetimizni har bitta auditoriyasi bir-biriga o'xshash. O'xshash qaysi ma'noda? Ixtiyoriy auditoriyamizda, ixtiyoriy binoyimizda 7 ta bino dedim. Qaysi birida bo'lishidan qat'iy nazar, agarda talabalarimiz, o'qituvchilarimiz suratga tushsa, shu suratga qarab aniq bilamiz, shu Toshkent amaliy fanlar universitetining auditoriyasida olingan surat ekanligini. Chunki o'ziga yarasha brendi bor. Birinchidan bu devoriy nimalarimiz, o'sha ko'k va kulrang ranglarni tanlaganmiz. Kulrang devorimizda ko'k rangdagi eshik turadi. Ko'k rangdagi devorimizda oq rangdagi eshik turadi. U orqasi ham boshqacha bo'lishi mumkin, lekin aniq adashtirmaysiz. Aniq adashtirmaysiz. Bu ham bir konseptda. Hamma joyda shiplarimiz qora rangga bo'yalgan. Buni boshida nima siz o'tkazishni xohlamagan edi ham. Shartda yo'q deb. Keyin biz biror joyda mumkin emas degan joyi bormi? Yo'q, unaqa deyilmagan-ku, lekin xo'p, yorug'ligini o'lchaylik. Lyuksini o'lchaganda keragidan 40-50% oshuv berib o'tganligini ham ko'rsatdi. O'shaning uchun oxiri e'tiroz bildirish olmadi. Hech bo'lmasa o'sha nimani oynalarni oldidagini oq qoldiringlar. Yo'q, biz uni ham alohida rang bo'lishini xohlaymiz deb uni ham qoraga bo'yatirdik. Demak, bu hammasi bizani brendimiz. Ixtiyoriy auditoriyamizda daje auditoriyalarda ham shunaqa mebel qo'yilgan, o'ziga xos mebel va hamma auditoriyalarimiz konditsioner bilan jihozlangan. Bu juda muhim. Qishda bemalol sharoitda o'sha ust kiyimini qalin-qalin kiyib olmasdan yoki yozda isib ketib terini artmasdan bemalol
shug'ullanishga imkoniyat yaratish uchun qilingan. Endi talaba uchun haqiqatdan ham kislorod va issiqda va sovuqda bir xil o'zini komfort his qilishi, fokusi aslida ustozga va bilimga qaratishga olib kelinadi. Bu ham demak juda yaxshi prorabot. Bu yoqda ham bir o'ziga xos konsept. O'ziga xos konsept, hamma devoriy chizilmalarni o'ziga xos konsept asosida amalga oshirganmiz. Ya'ni responsibility, mas'uliyat. Командная работа, integrity total. Hozir как раз nimalarimiz o'qituvchilarimiz chiqib ketishyapti. Bulturgi o'quv yilida talabalarimiz Toshkent shahridagi 150 ta maktabda amaliyotni o'tishdi. Shunaqami? 150 ta maktabga borishdi. Hozir hammasini bo'lib berdik. Hamma maktabga avvalambor tashakkurnoma bildirdik. Yangi o'quv yilini boshlashligi munosabati bilan oldingi o'quv yilida talabalarimizga amaliyotni oshirishda berishgan yordamligi uchun tashakkurnomani va shu bilan birga universitetimizga kichkina sovg'alarni borib berib, komplimentlar berib kelishlik uchun bu ertalab shu yerda o'qituvchilarga shunaqa topshiriq berdik. Endi 150 ta joyi aylaninglar, hammani mening nomimdan tabriklab bayram arafasida ayniqsa yoqadi. Yangi o'quv yili boshlanish arafasida. Bu yilda ham mana shu ishni davom ettiramiz degan ma'noda. Nafaqat maktablar hozir umuman bu to'g'risida yana gaplashamizku, o'qituvchilarimiz, talabalarim bu Toshkent amaliy fanlar universiteti asosiy urug'ini biz baribir amaliyotga beramiz. Nima uchun amaliy fanlar? Ilgari biz o'rganib qolganmiz, amaliy fanlar deganda faqat amaliy matematika, amaliy fizika deganga o'xshagan holatlarga. Yo'q, aslida har bitta fanni amaliyotga joriy qilishimiz kerak. Iqtisodchi bitirdimi? U iqtisodiy sektorga borganda ishlab keta olishi kerak. Nazariyadan juda ham kuchli, lekin o'sha nazariyani ishlatishni bilmaydigan bo'lib qoldik. Shuning uchun biz amaliyotga ko'proq urg'u berdik va hamma yo'nalishlarimizda 5+1, 4+2 degan praktika amaliyotni amalga oshirdik. Ya'ni 4+2 bu pedagogik yo'nalishlarimizda, 5+1 qolgan iqtisodiy texnik yo'nalishlarimizda 5+1, ya'ni 4 kun universitet auditoriyalarida dars o'tishadi, 2 kun ular biriktirilgan pedagogik korxona, bu maktab bo'lishi mumkin, bu bog'cha bo'lishi mumkin, bu o'sha iqtisodiy sektor, bankmi yoki boshqa moliyaviy nima IT park, yana boshqa joylarga biriktiramiz talabalarimizni. Biriktirganda ham ularni 10-tadan emas, 2-ta yoki 3-ta talabani biriktiramiz. Nimaga 2-ta yoki 3-ta? Birinchidan bir-biriga xalaqit bermasligi va shunchaki massa hisobiga praktika bo'lib ketmasin. Har bittasi o'zini o'rnini topsin. Samaradorlik tushib ketmasin. Samaradorligi tushib ketmasin va mana shu jamoani sekin-sekin jamoaga o'rganib borsin. Ochig'i men hazil-huzul qilib boshida talabalarimizga, ularning ota-onalariga ham tushuntirdimki, bitta narsani tushuninglar. Ishxonaga, korxonaga sekin asta kirib borish kerak. Jamoaga sekin asta qo'shilib boradi. To'g'ri, birinchi hafta farzandingiz borganda balkim o'sha xonada o'tirganligi choy damlab berib turadi. Shunaqa. Keyingi haftasida borgan paytda "Mana bu qog'ozni ana xonaga olib chiqib bergin" deydi. Undan keyingi haftada "Qani, mana bu kompyuterga o'tirib terchi" deydi. Shunaqa qilib sekin-sekin jamoaga qo'shiladi. U birdaniga qo'shilib qolmaydi. Kelganda kabinet berib qo'ymaydi. Yo'q, bermaydi. I jamoani birinchidan jamoa bilan ishlashni o'rganadi. Ikkinchidan jamoada qanaqa muammo borligini biladi. Keyin eshitib o'sha muammoni keladi, haftada o'qituvchisiga falon joyda mana shunaqa muammo bor ekan, shuni yechimi qanaqa bo'lishi mumkin? O'qituvchisidan eshitib olib borib, mana shunaqa qilsak bo'lar ekan degan taklif kiritadi. Bolani ham bilimi oshadi, o'sha yerdagi jamoaga qo'shilib boradi. 4 yil sizning korxonangizga tekin yordamchi kelib turibdi. Bu sizga volontyor, yordamchi. Siz uni ishini 4 yil davomida kuzatdingiz. Kuzatganingizdan keyin 4 yildan keyin bittasi diplom bilan keladi, ikkitasi diplom bilan keladi. Bittasi haligi bola 4 yildan bir ko'rib olgan bolangiz, ikkinchisi kecha keldi, tanimagansiz. Qaysi birini ishga olasiz? Albatta shu jamoaga qo'shilib ketgan, sinalgan mana shu bola qolaqasin bizda ishga deysiz. 3-taligini sababi ular bir-biriga konkurent bo'lish kerak. Konkurent bo'lish kerak shu ma'nodaki, men keyinchalik shu yerda qolar ekanman, shu 4 yil shu yerda praktikada o'tsam emas, men yaxshiroq bo'lsam mana shu yerda qolaman deyish kerak. Lekin shu bilan bir qatorda aksariyat korxonalarimizda, ayniqsa
bank va shunga o'xshagan korxonalarimizni viloyatlarda filiallari bor. Talabalarimiz, viloyatdan kelgan talabalarimizni tavsiya qilishadiki, sen palon filialga borgin, o'sha yerda ishga olishadi. Bu yerda sen maktabni o'tading 4 yil davomida. Endi u yerda davomini ko'rasan deydi. Suhbatimiz davom etdi. Endi talaba darsdan chiqqandan keyin ozgina bo'lsa ham choy ichishi, ya'ni tamaddi qilishi ham kerak. Mana shu ma'noda bu kichkinagina kafeteriyamiz. Ajoyib. Buni o'sha little degan nimaga berganmiz? Hamma binoyimizga. Outsourcingga. Yaxshi-ku bu. Bu yerda nafaqat buni bitta brendi bor, ya'ni talabalarimizni zamonaviy Yevropa ovqatlariga va milliy taomlarimizga o'rgatamiz. Bu o'sha pizza, pasta degan narsalarga o'rgatish bilan bir qatorda o'sha o'zimizni milliy somsani ham qilishadi, osh ham damlashadi. Ya'ni hali notusqa hurmati bir-biridan yaqin bo'ladigan joy ekan. Ajoyib. Bu yerdan yana boshqa ko'rpaga chiqib ketadi. Ba'zan o'sha yog'ingarchilik bo'lmagan paytda hovliga ham chiqib o'tirishadi. Hovlimizni bitta yaxshi tomoni bor. Kichkinagina hovlicha, lekin yaxshi tomoni shundan iboratki, afsuski uni suratga ololmas ekanmiz. Bu yerga masalan ertaga qor yog'adi. Qorni kurashga odam yo'q. O'shaning uchun u antda ikkita knopkasi bor. Shundan boshlasak nima to'plik poli ishga tushadi, hamma qor erib oqib nimaga oqib ketaveradi. Shuning uchun nimasiga qaysidir ma'noda toza havoga to'yib qor yog'ayotgan paytda ham o'shani bosib qo'yib bu yerda qor tagida kofe ichib o'tirish ham o'ziga xos gashtini beradi yoki zontik kriptasini olib kirib qo'yishadi. Hamma narsaga ruxsat beramiz, o'sha bolalar o'ziga sharoit yaratib olishini. O'zi yomg'irda ham qorda ham toza havoga chiqishda o'zingiz gashti bor aslida, zo'r muhit, zo'r hamma universitetda, hamma territoriyasida. Bu endi kichikroq bino, qolganlari kattarog'i. Hammada talabalarga nima yaratilgan? Dam olish zonalari qilingan. Waiting zone bilan dam olish zonalari qilingan. I hamma nafaqat auditoriyalarimiz, balki koridorlarimizda ham nima bilan jihozlangan Wi-Fi zonasi ham bor, konditsioneri bor. Ya'ni talaba o'zini komfortni his qiladigan sharoit hamma joyda. Wi-Fi paroli qanaqa? Bizada Alisher Navoiy tug'ilgan yil edi ishardi. Hali allomalarni tug'ilgan yilini almashtirib qo'yaramiz, keyin o'shalarni eslab qoladi ishardi. Bu ham bir lifehack azizlar, universitetlar, maktablar uchun har kun u yoki bu allomani tug'ilgan yili yoki sanasi yoki ismi boshqa nima qilib o'zgartirishadi, bu bolalarni nimasini nima deydi, tilini o'rganishi yoki deydi bilimlarni ko'nikmalarni o'rganishga yaxshi bo'ladi. Biz hozir qaysi qavatga chiqamiz? Hozir 3-chi qavatga chiqamiz. Binoyimiz ajoyib bino. Ajoyibligi shundan iboratki, bu yo tomondan hozir biza nimada chiqib oling. Ajoyibligi shundan iboratki, boyagi turgan joyimiz 1-chi qavatga o'xshaydi. Lekin ikkita yonimizdagi ko'chani darajasi 2 xil. Narigi tomondagi ko'cha uchun bu 2-chi qavat, bu tomondagi ko'cha uchun bu 1-chi qavat. Bir yilda bir marta emas, bir yilda 2 marta ta'mirlaymiz. To'g'rimi? O'tib yetdi, sal qoraydimi, darrov nimalarni chaqirtirib, tozalashga harakat qilamiz. Ya'ni estetik nimasi talabalarimizni mehr boshqacha, lekin auditoriyaga nechta odamga mo'ljallangan? Bu ma'ruza auditoriyasi 48 ta talabaga mo'ljallangan ma'ruza auditoriyasi o'ziga xos pipitrlarga ega. O'ziga xos pipitr deganim, ilgari pipitrlarimiz kichkina bo'lardi, nozu, kichkinagina daftar qo'ysang ruchka qo'ya olmaysan, uni qattiqroq bossang egilib ketadi. Bu bemalol qattiq turadigan pipitr, tegida nimani qo'yish mumkin, portfellarni qo'yish mumkin bo'lgan. Bu maxsus buyurtmaga asosan bo'lgan. Maxsus buyurtmaga asosan universitetimiz uchun. Shu qulay ekan aka. 48 ta talaba. Mana o'zim bir talaba sifatida his qilsam ruxsat bersanglar. Bolaligim seni sog'indim degan joydan. Unda hali sumkalarni olaman. Lekin yaxshi komfort. Qulay. Unda ustozni eshitganda ham belga nimasi ergonomikasi yaxshi. Bu universitetda
fakültetler ve yönelişler hakkında eğer ruhsat verirseniz bundan sonra Allah'a etibar karası yaxşı bakmak için. Bu bina filologiya ve tarih yönelişi hesaplanır. Fakültet hesaplanır. Bu yerde demek Uzbek dil edebiyatı, filologiya ve tillerini okutuş, tarih yönelişleri bana şu binada talim alışadı. Harici dil edebiyatı. Mahmutça fakültetler sonu bir 10'a yakınla değil mi? Yani işte izler. Yok yok. Yönelişler 23'te, fakültet 4'te de ona. Yöneliş kopuda, ondan ziyade. Fakültette o da yönelişli kopra var. Fakültet 4'te. 4'te. Kaç kaç fakültetler? Demek bu tarih ve filologi yöneliş fakülteti. Yani bir tanesi var bu pedagogik fakülteti. Sergiliyde yerleşken işte bina. Kengi binayımız Farg'ona yolunu bir başta yerleşken Koylu Bazar'a yakın bugün yerleşkeni var. Onu İktisat Fakültesi dediğimiz iktisadi yönelişler. Nargisi var ya da Farg'ona yolunun ikinci zamanı Uzbum'da yerleşken. O IT Fakültesi, demek IT yönelişlerimiz orada yerleşken. Hazır yengi yine bir de binayımız bu Üçlüpe hakimiyeti yakın bugün joyda yana bitta bina aldık. Otga filologiya yo'nalishini o'shaqa chiqarsak kerak. Qay. Demak biz kengayamiz. Kengayamiz. Ajoyib. Har bitta binoyimizda o'sha amaliyotni joriy qilish nuqtai nazaridan bugungi kunda eng asosiy nimalardan bittasi bu raqamlashtirish. İktisadiyotda ham rakamlaştırış, pedagogikada ham rakamlaştırış, harici tilli o'rganishda ham rakamlaştırış baribir kerak. Ya'ni kompyuterdan foydalanish ve unga tayangan holda bilimni oshirish. Shu nuqtai nazardan har bitta binoyimizda kompyuter xonalari yetarlicha qilingan. Hozir universitetimiz doirasida 1000dan oshiq kompyuter xonalashtirilgan kompyuterlarimiz bilan jihozlangan va Wi-Fi'da ulangan xonalarimiz bor. O'shalardan ba'zilarini ruxsat edib bilan ko'rsatdim. Demak, talabalarda imkoniyat bor. Hamma kompyuter texnologiyalarini u ko'proq qaysi dasturlarda yoki qaysi nimalarni ishlatishadi, programmalar? Marhamat. Demak, avvalambor bu o'sha men aytganimdek kompyuter xonalaridan bittasi. 21 ta guruhda 24 ta talaba o'qiydi, 25 ta hech qachon o'qimaydi. 24 ta talabaga mo'ljallangan, demak 24 ta kompyuter va bitta o'qituvchining kompyuteri qo'yilgan. O'qituvchining kompyuteri doim televizorga yoki auditoriya kattaroq bo'lsa proyektorga ulangan bo'ladi. Demak, bemalol har bir talaba o'qituvchining kompyuteridagi narsani devorda ko'ra oladi. Va o'ziga xos kerak bo'lsa doskadan ham foydalanamiz o'sha nimadan foydalangan holda. Endi dasturlarga keladigan bo'lsak, hamma fan o'zini spesifikasidan, xususiyatidan kelib chiqqan holda dastur ishlatadi. Deylik, kimdir Pythonda, kimdir Wordda o'zi yetarli, kimdadir yana boshqa dasturlardan foydalanishadi. Demak, hamma fan o'qituvchisi o'ziga kerak bo'lgan, kerak bo'lsa buni o'sha nimalari quloqchinlarini ishlatgan holda lingafon qilib ishlatishadi. Filmlarni, boshqalarni, o'zaro suhbatni ko'rish ma'nosida xorijiy tillarni o'qitishdi. Boshqa paytda deylik, dasturiy ta'minot bu har bitta fanning o'zining xususiyati bilan bog'liq. Hatto tarixchilar ham o'sha kartalarni jarayon o'tishi bilan kartadagi o'zgarishlarni ko'rish uchun mana shu kompyuterlardan foydalanishadi. Demak, kompyuter xonalarini yana bitta maqsadda ham foydalanamiz. Sirtqi talabalarimiz ham keladi. Sirtqi talabalarimiz to'g'risida hali ko'p gaplashamiz, lekin kunduzgi va sirtqi talabalarimiz oraliq nazorat, yakuniy nazoratlarini topshirish uchun ham aynan mana shu kompyuterlarda o'tib test markazi vazifasini bajaradi. Test markazi vazifasini ham bajaradi. Bu binoda shunaqa xonalardan 7 ta, demak, hammasi bo'lib hamma binolarimizda ko'plab deylik, pedagogikada 3'te 48'te kompyuter turgan xonalarimiz, boshqalari mavjud. Endi standart auditoriyalarimizdan bittasiga ham kirib ko'rsak. 24 ta talabaga o'qituvchiga mo'ljallangan.
o'qituvchi ba'zan kompyuter qo'yiladi, hozircha qo'yilmagan. Ba'zan nimani olib kirishadi, noutbukini olib kiradi. Lekin nimani olib kirishdan qat'iy nazar, demak, o'sha uni olib kirgan noutbuki yoki statsionar nima televizorga ulangan, boyiga aytganimdek, bu xona o'sha amaliyot o'tiladigan, darslarimiz o'tiladigan xonalardan bittasi. Boya aytganimdek, ko'k kulrang, devorlar shiplarimiz qora, konditsioner bilan brend aksiga zo'r qilingan. Ajoyib lekin. Mana nimalarda ham komfortni o'tirishlar. Ko'k eshik, ko'k devor bo'lganligi uchun oq eshik, narigi ko'k ko'rinmoqda, sabab u ichkarida kulrang devorga qo'yilgan ko'k. Hattoki mana mana shu detal, har bir detal o'ylab qilingan. Hali oq choynagi ko'k qopqoq, ko'k choynagi oq qopqoq degani mana shu. Haqiqatan ham kontrast o'zi bir nima bor deb did bilan qilingan. Zo'r. Hamma joyda albatta talabalarga sharoit yaratilgan. Katta maktabga borganda oddiy shu farosat bobidagi, madaniyat bobidagi ko'nikmalar juda mana bu ham bir boshqacha ekan. O'ziga xos manzaralar bor. Aytganimdek, o'sha kichkina hovlicha boshqa ajoyib. Joydan unumli foydalanish ham nimalar ham yaxshi did bilan qilingan dizayn. Bu hisobxonamiz har bitta nimada bo'lganday hojatxonalar hamma qavatda, birinchi qavatda общийсі ham bor. Demak, o'sha talabalarimizga auditoriyalarda ham yana bir narsaga e'tibor qilganmiz. To'g'ri, ham auditoriyada emas, quyosh tushib darsga xalaqit berishi mumkin bo'lgan auditoriyalarning hammasi o'sha parda bilan, ya'ni o'sha quyosh tushuvchi pardalar bilan ham jihozlangan. Nimaga o'xshagan? O'sha dars paytida quyosh tushib ko'zini olishi mumkin. Stolingda men konditsioner bo'lgan bilan quyosh tikkati quyosh tushib turadigan bo'lsa nimani komfortni buzadi. Bemalol o'tira olmaydi, quyoshdan qochishga harakat qiladi. Mana shulardan qochish uchun demak bu nuqtalariga ham e'tibor qilingan. Ya'ni har bitta professor o'qituvchiga sharoit yaratilgan va har bitta talabaga sharoit yaratilgan. Sharoit yaratgandan keyin talab qilish mumkin bo'ladi. Oldin iqtisod, keyin siyosat. Haqiqatan ham sharoit bo'lgandan keyin uni o'ylamaydi. Asosiy energiya fokus ta'limga, mavzuga qaratiladi. Haqiqatan ham did bor. Xuddi bu yangi binoga kelganda. Vaholanki 3 yildan ziyod ishlayapti. Men yangi qurilgan binoga kelganda yana kompyuter xonamiz bor, orqasida yana 3ta kompyuter xonamiz. Kasaba uyushmadan ham juda ham unumli foydalanamiz. Har yili universitetimizning jamoasini kamida 500 bo'lmasam 700 kishidan iborat bo'lgan jamoani hammasini 6ta 8ta avtobus buyurtiramiz deb bitta lagerni to'liq to'ldiramiz. Olib ertalabdan kechgacha borib o'sha yerda turli xil tadbirlarni o'tkazamiz. Shunchaki borib ovqatlanib kelish emas, sport musobaqasi, yana boshqa har xil musobaqalar, ya'ni o'sha haqiqiy team building qilamiz. O'sha jamoa dam olib birlashadi. Jipslashadi lekin qattiq jipslashadi, bir biri bilan ximizm bo'ladi. Hali ba'zida bu yerda dars payti ochila olmagan odamlar tog'da ochiladi. Zo'rda. Mana bu mentorlar xonasi bo'ladi. Mentor degan lavozim birorta oliy o'quv yurtida yo'q. Biz mana shu narsani ham joriy qilamiz. Xorvelis, assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz, charchamadingizmi? Bular talabalardan chiqqan mentorlar. Yo'q, talabalardan chiqmagan. Bularni hammasi eng kamida bakalavr bo'lmasa magistr darajasiga, hatto ilmiy darajaga ega bo'lgan xodimlar. Bular sirtqi talabalar bilan ishlovchi bo'lim. Sirtqi bo'limni odatda yoki 2ta yoki 3ta xodim boshqaradi. Bizda demak 60ta nima bor? Mentorimiz bor. 60ta mentor sirtqi talabalar. Ular roli nimadan iborat? Ularning roli biz sirtqi talabalarimizni yil davomida o'qishni xohlaymiz. Ya'ni u mana odatda nima bo'ladi? Sentyabrda keladi, tanishib 3 kun tanishuv bo'ladi, tanishadi, ketadi. Har bitta fandan topshiriq olib ketdi. Shu bilan u 4 oy, 5 oy yuradi. 4 oy, 5 oydan keyin bittadan daftar ko'tarib keladi. Mana men qildim deydi.
Bu defteri tekşiremizde aralık nazaratdan ötdüğünde baha koyamız. Ve yakını nazaratki kirişten aldım. Bir hafta mı bariyim, üç hafta devamlı da ulanı okutken bulamız. Okutup ki imtihan kılamızdı ki ikinci semestri utkazamız. Hmm. Şu narsanı aslında kanakı buluş gereğiydi. Yani narsanı yolga koygan halde sırt talebelerimiz hem bizden talebe. Uyan bilimde ilgi buluş. Bir fark mazdı. Şu turistli talebanı avvalan var. Hafta devamlı da kunduzgi talebalarımız okuyan fanlardan kanaka takdimat materyalı, video materyal, başka olsa hamasını ulaga yetkazib berishadi. Ulashtirishadi. Ular demak, mana shu hafta davomida deylik pedagogikada mana men bu dars bo'ldi, amaliyotida mamnaqa prezentatsiya bo'ldi, o'shani berishadi. O'qigan, shuni ko'rgan deb tribut ham turishadi. U vaqtni topgunda kechqurun o'qi, kechasi o'qi yoki boshqa o'ziga xos kurator. O'ziga xos kurator. So'r. Aslida ham ularni hammaligini talabalarni kurator deb bilishadi. Biz mentor deganimiz bilan ular uchun bu kurator. Ikkinchisi bu ularni o'sha navbatma-navbat biz ularni o'qishga chaqiramiz. Shu chaqirgan paytida kelishadi. Keyin ular o'qigan paytda qanaqadir savollari paydo bo'ladigan bo'lsa, shular orqali savolni ularga berishadi. Bular o'sha mos fan o'qituvchisidan savollar javobini olib, gruppaligiga kerak bo'lsa o'ziga yetkazishi harakatini qilish. Axborot resurs markazi yoki coworking markazi deb ataluvchi joy. Demak, bu yerda asosiy malikasi Dilafruz Salayeva shotni boshqaradi. Demak, badiiy kitoblarimiz ham bor, fanlar bo'yicha kitoblarimiz ham bor. Talabalarimizga demak shu joyda borib, ixtiyoriy kitobni olib o'qish imkoniyati bor. Hozir qaraganda qabul jarayoni ketyapti. Hozir bu yerda qabul jarayoni ham mashhurda uyushtirgan bizni. Demak, kelgan talabalarimiz kelib hujjatlarini odatda ota-onalar yo talabalar o'zingiz qiziqish bildirib keladi. Hozir ochiq eshiklar kuni. Men masalan deylik, tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan davrni qaror qabul qilyapman. Qaysi savollar bilan murojaat qilishadi ochiq nimalar kunida, eshiklar kunida? Hozir ochiq eshiklar kuni o'zi aslida o'tib bo'ldi. Hozir bu yerga asosan keladiganlar kelib bo'ldi. Men imtihondan o'tibman. Demak, ular bizani IQ testdan o'tishgan. Yoki test markazidan yuqori ball olgan, o'shalar keladi. Kelganidan keyin ularga murojaat qiladiki, mana men mana shu yo'nalishga, demak, hamma yo'nalishlarimiz ko'rsatilgan, shu yo'nalishga kelib men o'zimni hujjatlarimni topshirmoqchiman. Mana kontrakt pullari to'landi, yarim yillik kontrakt pul to'landi. Hujjatlarimizni qabul qilib olishni so'rayman deb, demak, hujjatlarni topshirishadi. Hujjatlarni qabul qilish kerak. Demak, talabalikka qabul qilish o'ziga yarasha shartlari bu qaysidir imtihonlardan o'tishimiz kerak. Va kontrakt to'lashimiz kerak. U haqida gaplashamiz. Ajoyib. Qisqacha bir endi kelib qoldik, ruxsat bersangiz. Qaysi fakultetlar, qaysi yo'nalishlar? Tarix yo'nalishi. Tarix, axborot tizimlari va texnologiyalari yo'nalishi. Hozir hamma yo'nalishlarni qabul shu joyda. Demak, 5 ta yoki 6 yoki 7 bino bo'lsa-da bitta joydan kirib istalamiz. Chunki asosiy ko'pchilik biladigan binoimiz mana shu bino bo'lganligi uchun, Galavnoy bo'lganligi uchun. Rektor o'zlari ham shundaylar. Qaysidir savollar bo'lsa yechim bor. O'shaning shunda. O'sha dasturiy ta'minot, bank ishi va audit ta'lim yo'nalishi, boshlang'ich ta'lim, kompyuter injiniering, moliya va moliyaviy texnologiyalar, axborot xavfsizligi, buxgalteriya hisobi va audit, maktabgacha ta'lim yo'nalishi. Assalomu alaykum. Charchamadinglar? Marketing yo'nalishi, menejment yo'nalishi, soliq va soliqqa tortish yo'nalishi, turizm va mehmondo'stlik bu yil yangi ochgan yo'nalishimiz, iqtisodiyot yo'nalishi, texnologik ta'lim yo'nalishi, psixologiya, bank ishi, xorijiy til adabiyoti, ingliz tili, xorijiy til adabiyotini boshqa tillar ham bo'lishi mumkin, filologiya va tillarni o'qitish, ingliz tili, o'zbek tili adabiyoti, filologiya va tillarni o'qitishni o'zbek tilisi. Bundan tashqari yana magistratura yo'nalishi bor. Magistraturani narigi binoyimizda 7 ta yo'nalish bo'yicha magistrlik 4 yil o'qishadi. Qabul qilinadi. Magistrlarimiz 2 yil, bular 4 yil. Lekin maktabgacha ta'lim 3 yil kunduzgida 3 yil o'qiydi. Ajoyib. Bu yerda yana bitta narsadan auditoriyalarimiz ko'p, lekin ba'zan yetmay qolishi yoki bo'lmasam ba'zi bir xil tadbirlarni mana shu joyda ham o'tkazamiz. Bu yerda 120
ikkita talabaga mo'ljallangan. O'sha paytda deylik talabalardan iltimos qilamiz. Kutubxonadan foydalanmay turishadi. Ma'ruza yoki bo'lmasam birov kimlar bilandir uchrashuvlarni tashkil qilishimiz mumkin. Bu yerda nima desam boshqacha energiyasi. Ha, energiyasi boshqacha. I asosiysi bu tik kompyuter ham nimaga ulangan? Siz aytishingiz mumkin ustuni orqasida o'tirgan qanaqa qilib ko'radi? Ustuni orqasida televizorlarimiz bor. 4 ta televizor kompyuterdan, kompyuterdagi axborotni hammasini 4 talasida ko'radi. Shuning uchun ularda hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Bu haqiqatdan auditoriya nuqtai nazaridan kengligi ham bir boshqacha ekan. O'ziga xos hali har xil master klasslar, uchrashuvlar, ochiq bir seminar, konferensiyalarga ham yaxshi ekan. U anaqa xonalarda coworking, to есть talabalarimiz 4ta, 6ta bo'lib o'tirib, o'sha yerda muhokamalar qilishligi mumkin. Kichkina meeting room. Professorlarimiz uchun ham alohida xonalar qilingan. Deylik, professorlarimiz o'tirib bemalol o'sha aspirantlar yaxshimisiz? Mehmon bo'lib bir tomosha qilib turamiz, yaxshi. O'ziga xos ularni o'zingizga professorskiy nimalar suhbatlar bilan charchamadinglarmi? Alloh ilmingizni ziyoda qilsin, juda chiroyli. Muhitda boshqacha fayzi bor-a? Fayzi bor. Ha, energiyasi bor. Haqiqatda. Hamma universitetda, hamma axborot resurs markazlarida shaxmat nimalari tashkil qilingan, shaxmat to'garaklari, shaxmat burchaklari. Birinchidan nimaga qo'yib o'ynashadi ham 10 ta shaxmat 10tadan har bitta bilmaga berganmiz. Undan tashqari tahlil qilish uchun, o'rganish uchun bunaqa doskalar ham qilinganki, shaxmat baribir aqlli chaqlidi, qaysidir ma'noda fikrlashishi, ikkita qadam oldindan yurishni o'rgatadi. Shuning uchun shaxmatda ham targ'ibotini qilamiz. Juda muhim, juda muhim. Bu meeting room, ya'ni nimalar bilan kichikroq yig'ilishlarimizda, mehmonlar bilan uchrashuv, o'zaro suhbatlar, xorijdan kelgan mehmonlar bilan, partnyorlar bilan bo'ladigan suhbatlar mana shu xonada amalga oshiramiz. Demak, mana shu xonada ko'proq xalqaro memorandumlar, hamkorlik memorandumlari imzolanishini amalga oshiriladi. Hozirgi kunga qadar adashmasam 40 yaqin 37ta xalqaro universitet bilan o'zaro hamkorlik memorandumini imzoladik. Bu O'zbekistondan tashqaridagilarning o'zi. Va ular bilan ancha barakali ishlarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz va ketyapti. Qarang, ko'pincha shunaqa bo'ladiki, o'zaro hamkorlik memorandumi imzolanadi deb bo'ldi, u qolib ketadi. Mana shu narsa qolib ketmasligi uchun bu yil nima o'tkazdik? Xalqaro amaliy fanlar universitetlari rektorlari forumini o'tkazdik universitetimiz doirasida. Bitta xalqaro konferensiya qildik, konferensiya doirasida shu forum o'tkazdik va forum doirasida rektorlar 10 ta davlatdan 18 ta rektor qatnashdi. Mana shu 18 ta rektor bilan birgalikda biz Samarqand, Buxoroni ham bo'lib ko'rib keldik. Maqsad birinchidan o'zbek madaniyatini ko'rsatish bo'lsa, 3 kun ular bilan birgalikda kuluar suhbatlar deyiladi-ku. Mana shunaqa suhbatlarni amalga oshirish. Tajriba ham almashish. Tajriba almashish. Keyin men ularga hammasiga tayinladimki, menga qaranglar, hozir may oyida bo'lyapti, endi may 6-8-da bo'ldi. Hozir ketasizlar, ertaga imtihon boshqa-boshqa, shu bilan o'tib kechib ketib, shu bilan esdan chiqib qolishi mumkin. Esdan chiqmaydigan, qilish mumkin bo'lgan, hozir mablag' talab qilmaydigan, kimdandir ruxsat olmaydigan ishlarni boshlaylik, hozir qilish mumkin bo'lgan ishlar bir nechtasini. Dedik, deylik, misol uchun hozir mana shu nimada forumda qatnashgan, o'tta Estoniyadan, Latviyadan ikkita universitet, Germaniyadan ikkita universitet, Avstriyadagi universitet kela olmadi, onlayn qatnashdi. Turkiyadan universitet, Malayziya, Janubiy Koreya, Indoneziya universitetlari i atrofimizdagi Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston hammasidan universitetlardan qatnashdi. Shular hamkorlikda birgalikda ilmiy jurnalni ta'sis qildik. Ilmiy jurnalni
birga bitta dona deylik Toshkent amaliy fanlar universitetining jurnali emas, mana shu rektorlar forumining jurnalini tashkil qildik. Deb hozir o'shani deylik, men bosh muharriri bo'ladigan bo'lsam, asosiy mana shu yerda rol o'ynaydiganni shtatga ishga oldik. U Germaniyada o'tiradi, Germaniyadan turib boshqaradi. Xuddi shunaqangi o'sha Scopus bazasiga jurnalni kiritishda jonbozlik qilgan, hozir bitta Scopus jurnalini yuritayotgan xodim bizada ishda bo'lib, bizani jurnalimizni ham olib boradi. Va unga har bitta o'sha Baltiq bo'yidagi, hozir endi keyin Polshaga ham borib keldim, ular bilan ham gaplashdim. Shu kunlarda hozir Polshaning bitta universitetini vakillari kelish kerak, rektor boshchiligida murojaat qilishuvdi, kelinglar deb nima qildim. Hammasidan rektorligiga a'zolar, ekspert guruhlarini shakllantirib, xullas bu bitta yo'nalishimiz. Ikkinchi yo'nalish mayitim qilish mumkin bo'lgan. Hammamizda ham bir-birimizga talabani yoramiz deb biz yoramiz boradi. Antta 6 oy o'qiydi, munisda 1 yil o'qiydi, munisda 2 yil o'qiydi masalan. Shunda qaysi fanni o'qiydi? Hammamiz uchun bir xil bo'lgan fanlar bor. O'sha fanni darsligini kelinglar birgalikda yozinglik dedim. Siz bitta professor bering, men bitta professor bering, to'rtta professor, to'rt odam bo'lsin deb bitta darslik yozishsin. Haqiqatan hozir natija bo'ladi. Natija bo'ladi. Demak, o'sha bo'yicha ishlashyapti. Xullas, loyihalar, boshqalar loyiha tayyorlashyapti, lekin u ozgina muddat oladi. Ham ko'prik vazifasini bajaradi. Shuning uchun universitetlarni o'zaro bir-biri bilan bog'liqligini bog'lab turibdi. Ochig'i tan olib aytaylik, o'sha 10 ta davlat, 18 ta universitetni nimalari vakillari Toshkent amaliy fanlar universitetini tan olishyapti. Toshkent amaliy fanlar universiteti mana shu fokusi markazida o'shani boshqaruvchisi sifatida tan olib turishibdi. Germaniya universiteti ham Toshkent amaliy fanlar universitetini da rahbari bizaga bosh bo'lsin, mana shu forumimizni boshqarsin deyapti. Jurnalning bosh redaktori o'sha bo'lsin deyapti. Boshqalari ham xullas O'zbekiston olimlari nimagadir qodir ekanligini ko'rsata oldi. E'tirofda bu e'tirof. Juda zo'r. Haqiqatan ham hali yoshligimizda o'qiganimizda hali Minskiy soglashenie degan nom bilan qolgandik. Bu ham Toshkent amaliy fanlar universiteti bilan bog'liqlik joy bor ekanda bu jurnal. Keyin bu juda katta ko'prik. Talabalar uchun, ustozlar uchun tajriba almashadi. Ilmiy ishlarni yoqlayman. Men maza qildim. Zo'r. Kunlarda mo'jallab biz universitetimiz dan Germaniya bilan birgalikda hamkorlikda hamda Janubiy Koreya bilan hamkorlikda talabalarimizni bir qancha talabalarimizni hali ishga tushmagan 3+1, 1+1 dasturlarimiz hali ishga tushmadi. Lekin biz sal ildamroq harakat qilmoqchimiz. Ildamroq harakat qilmoqchimiz shu ma'nodaki yaxshi til biladigan 5 ta 10 ta talabalarimizni hozirdan yuboramiz. Mayli 6 oy borib o'qib kelsin hozircha. Borib 6 oy o'qiydi va Germaniyadagi universitet yoki Janubiy Koreyadagi universitet o'sha atrofdan ularga yana qo'shimcha ish joyi topib berishga harakat qiladi. Mana shu 6 oy davomida ular Germaniyada yoki Janubiy Koreyada ham o'qiydi, belgilangan universitetda ham o'sha joydagi nimada ishlashadi. Ikkinchilik balkim talabalarimizga ma'qul kelsa, ish beruvchiga ma'qul keladigan bo'lsa, keyinchalik ular o'sha joyga ish bilan ta'minlanish imkoniyatini ham uzoq sekin-sekin yaratish masalasi. Koreya va Germaniya bilan hamkorlik hosilni beradi. Maras qilinglik bu Farg'ona yo'lidagi binoyimiz, Farg'ona yo'lidagi o'sha binoyimiz mana bu tashqi tomonida kiraverish. Xo'p, mana bu binoga kirishi, mana dam olish zonasi deganim zonalar. Mana talabalarga o'tirib dam olishiga. Mana bu yerdagi hamma xonalar kompyuterlashtirilgan kompyuter xonalari. Mana bunga o'xshagan 24 ta talabaniki, o'qituvchiniki. Bu yerda real time'da kuzatib turasiz. Ha. Nafaqat ko'rish, balkim eshitish ham mumkin. O'sha dars o'tayotgan paytda darsni ham dars sifatini nazorat qilish mumkin. Bu
nafaqat men deb, demak, o'quvchilar bo'yicha prorektor, ma'naviy ishlar bo'yicha prorektor, ta'lim sifatini nazorat qilish bo'limida, xavfsizlik nuqtai nazaridan bor. Butun hamma territoriyalarimiz, shu jumladan nimalarimiz ham, hozir men buni nimasini o'chirib qo'yay. Bu uni hovlisi. Hammasi nazorat. Hovli, demak, tadbirlar o'tkazishga, boshqaga juda ham yaxshi bo'lgan. Katta mehnat. Hovlimiz bor. Ajoyib. Qo'y. Bu o'sha binodagi katta auditoriya, 120 ta talabaga mo'ljallangan. Bu juda muhim. Talabalar uchun har xil hali tadbirlar, mehmonlar, master klasslar kelganda juda nimaligi yaxshi. Bolalar qiziqib. Mana boshqa qavatlardagi auditoriyalarni ko'rish mumkin. Hamda kafedra o'qituvchilariga bu zamdekanning xonasi ekan. Zamdekanning lager yaratilgan sharoit. Mana bu dekani o'tiribdi. Bu kafedra o'qituvchilari hozir nonushta tushlikka ekan, tushlik payti ekan. Nonushta nima tushlik qilishyapti kafedra o'qituvchilari. Ega yaratilgan sharoitlar i auditoriyalar. Qay. Katta mehnat. Aytganimdek, bu yerda 14 ta nima bor. Bu demak, 8-qavatdagi joy axborot tushunish markazi u yerda 8-qavatda joylashgan. Demak, sharoitlar o'ziga xos mehr bergan qilingan. Qay. Bu ham boyga aytganimdek coworking axborot resurs markazi hammasi biriktirilgan dam olish zonasi ham qaysi tur ma'noda o'zini ichida. Ajoyib. Hali bolalar haqiqiy networking qilib ochiladi. Zo'r. Tashqaridan Toshkentning yarmini ko'rish mumkin. 8-qavat bo'lganligi uchun obzor ham zo'r. Obzor zo'r. Bu o'sha kafedralarimizdagi sharoitlar. Ta'lim sifatini nazorat qilish bo'limi ham mana shu binoda joylashgan. Umuman kadrlarga juda ham yaxshi ahamiyat berib qo'yamiz. Ta'lim sifatini nazorat qilish bo'limini boshlig'i qilib 15 yil mana shu ta'limni davlat test markazida davlat oliy ta'lim muassasalarini attestatsiya akkreditatsiyasini boshqargan odam Boysun aka Nazarov hozir bizda ishlayaptilar, shu bo'limni boshladi. Shu odam har bitta kafedrani hujjatini, har bitta o'qituvchini darsini nazoratdan o'tkazib turadi. Demak, shularni chig'iridan o'tgan odam ishga kiradi, shu bilan chig'iridan o'tgan odamni darsini mas'uliyat bor. Mas'uliyat bor. Ko'p yillik tajriba bor. Azizlar. Bu Sergelidagi binoyimiz mana 1-qavati. Hozir o'quv yiliga hammasi deyarli tayyor ekanda. Ha. Demak, orqasida futbol maydoni. Bu yerda 48 ta kompyuterdan iborat bo'lgan o'qituvchiniki bilan 49 ta shunaqa xonalar qilingan. Oldida o'sha ko'kalamlar o'rnatilgan, nimalar sport, orqasida futbol maydonidan tashqari yana bu yerda ham sharoitlar qilingan. Ochiq nimada yaxshi bo'ladi, bolalar mazza qildi. Xo'p. Yana boshqa binoyimizni ham ko'raylik. O'zbundagi binoyimiz bu yerda voleybolni, basketbolni yaqlashatganmiz. Joylashgan. Bu o'sha 1-qavatda kirib yurishda boya aytganimdagi talabalar murojaat qiladigan talabalar bo'limi. Pastdagi axborot resurs markazi. Hozir endi hech kim yo'q nima bo'lgan paytlar. Auditoriyalar.
Demek bu fizika laboratuvarı, fizika laboratuvarının kurulmalarını Rusya'dan alıp getirdik. İki nersani oyladım. Hazırda bor bo'lgan üniversitelerimizde, oliy ta'lim muassasalarimizda Germaniyadan kelganlari ham bor. Lekin Germaniyadan kelganlarini bitta yomon xislati bor. Yomon xislat shundan iboratki, deylik, fizika bu odatda birinchi kurs talabalariga o'tiladi. Texnikali o'quvchilarda umumiy fizika kursi birinchi kurslarga o'tiladi. Birinchi kurs talaba kechagina maktab nimasidan kelgan, hali qurilmani ishlatish texnikasiga ega emas. Bilmagan holda buzib qo'yishdi. Uchun buncha qilib aytganda durakoustuvchivi bo'lish kerak edi. Uncha munchada buzilib qolmaydiganroq priborlar bo'lish kerak. Shuning uchun o'sha zarnitsani priborlarni dokaz qildik. 50 ming dollardan yuqoriroq joydagi narxi, yana transportirovkasi, kelib o'rnatib berishi, boshqasi boshqasi. Shunaqa qurilmalarni oldikda eng zamonaviy, lekin shu bilan birga u mustahkam. Bemalol talaba o'sha yerda o'zini ishini bajara oladigan qilib qildik. Yana bu yerda IT fakultet bo'lganligi uchun kichkinagina mini IT parkimiz ham bor. IT parkda o'sha lazerda kesish ustanovkalari, kesishki o'yib yozuv yozadi, kesish gravirovka, markirovka qilib beradi, markirovka qilib beradi. Keyin 3D printer, umuman robototexnikaning asoslarini o'rgatish uchun kerak bo'lgan mayda-chuyda hamma qurilmalarni bolalar ochiladi. Bolalar o'shandan sekin-sekin o'rganib, даже bitta rolik anunda tayyorlab yuborishibdi. Hali ko'rsatarman ham. To'rtta bola uchrashib nima qilishdi? Kelinglar endi ovqatlanamiz deyishdi. Kim boradi? Borib antdan xuddi masamsan bir narsa olib kelishga. Hammasi erinyapti, yo bormaymiz deb. Bo'pti deyishdi. O'sha yerda o'zidan mayda-chuydalardan olib bitta kichkinaga mashinacha yasashdi. Mashinacha yasab boshqariladigan mashina. Haligi borib xonasidan chiqib yonidagi do'konga boryapti. Oldiga nimani qo'yib qo'yishgan, murojaat qilyapti. Menga 4 ta xotdog bering, mana pulim ham bitib turibdi deb pulini olib xotdog o'sha mashinaga joylayapti. Mashina aylanib kelib ularga olib kelib berdi. Mana dastlab yalqovlik hisobda ham innovatsiya bor. Innovatsiya qilib shunaqa qilishdi. Ajoyib. Azizlar, biz Toshkent amaliy fanlar universitetidamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz, suhbatimiz qahramoni bu universitetning rektori Umarov Abdusalom aka. Abdusalom aka, suhbatimizni davom ettiramiz. Mavzu aktual. Bugun farzandlarimiz yaxshi kadr sifatida bozorga kerak. Ustozlar maqomi, salohiyati va universitetni haqiqatdan ham salohiyatli kadrlar tayyorlashdagi qirrasiga e'tibor qaratsak. Avvalambor ustozlarni professor o'qituvchilarimiz soni nuqtai nazarda. 500 dan oshiq 534 ta asosiy tarkibda professor o'qituvchilarimiz bor. Ularning 42% ilmiy salohiyatga ega bo'lgan professor o'qituvchilar. Bu o'sha oliy ta'limmi, bugungi kun talabalar sonidan kelib chiqqandagi talab doirasiga to'g'ri keladi. Ya'ni umumiy deylik talabalar soniga to'g'ri keluvchi professor o'qituvchilarning soni belgilangan va shundan kamida 70% oliy ta'lim muassasasini asosiy o'qituvchisi bo'lishi kerak degan talab qo'yilgan. Demak, mana shu talabni Toshkent amaliy fanlar universiteti to'liq bajaradi va yetarli darajada hozir uncha-muncha davlat oliy ta'lim universiteti yoki xususiy oliy ta'lim universiteti havas qilishga arziydigan uncha-muncha joyda yo'q bo'lgan kadrlarni yig'ib olganmiz. Professorlarimiz, ma'lum yo'nalishlardagi yetuk professorlarimiz universitetimiz doirasida faoliyat yuritib boryapti. Bu deylik o'zbek tili adabiyoti yo'nalishida 10ga yaqin professorlarimiz bor. Mingliyev Baxtiyor aka, Olimjon aka Qayumov, Qamroqova, ular hozir qolmas. İslam familiyasi. Demak 10ga yaqin professorlarimiz borki, ular o'zining sohasini egasi, o'zining sohasini yetuk professorlari. Demak mana shu nimalar yo'nalishlarda ish olib borishadi. Nafaqat o'zbek tili adabiyoti, balkim pedagogik yo'nalishlarimizda ham bir qancha professorlarimiz bor va bu professorlar
yordamida talabalarga bilim beryapmiz. Endi faqatgina asosiy tarkibdagi professor o'qituvchilargagina tayyorlab qolmaganmiz. Biz o'rindoshlik asosida ham ko'plab o'qituvchilarni jalb qilamiz. Aksariyat holda kim bular? Aksariyat holda bu quyidagi holatlarda ularga murojaat qilamiz. Deylik, bank xodimi 15 yil, 20 yildan beri mana shu bankni rivojiga, respublika moliya bozori tizimiga o'zining hissasini qo'shgan va mana shu sohani yetuk kadri. U joydan ketish niyati yo'q, o'qituvchilikka o'tish niyati yo'q, lekin u nimanidir o'rgata oladi. U beradigan narsasi ko'p. Zavq oladi. Va ha, hamda ochig'ini tan olib aytishimiz kerak. Auditoriyada 20 yildan beri dars berayotgan professorga nisbatan ham ko'proq bugungi kun talabini u biladi. Chunki bugun hamma tizimlar singari moliyaviy tizim, jumladan bank tizimida ham talab 15 yil ilgarigi talabdan butunlay farq qiladi. Aktual muammolar bugungi muammo nima? Jahon miqyosiga chiqish uchun jahon moliya bozorida qanday muammolar bor ekanligini mana shu kadr belgilab bera oladi. Shuning uchun ularni biz ishga jalb qilganmiz. Ular o'rindoshlik asosida ish olib borishadi. Mayli ilmiy darajasi yo'llari bordir orasida. Ba'zilarining ilmiy darajasi ham bor, salohiyatga ega. Ba'zilarining ilmiy darajasi yo'q, lekin mana shu sohani asl ilmi bor. Professoridi. Mana shu sohani professori bo'lib ketgan. O'sha odamlarni jalb qilishga harakat qilamiz. Va ba'zi joyda dual ta'lim degan narsani ham yo'lga qo'yganmiz. Auditoriyaga birdaniga ikkita odam kiradi. Ikki kishi kiradi, ikkita professor o'qiydi. Ya'ni bittasi nazariy jihatdan bilimga ega bo'lgani, ikkinchisi praktik. U bugun mana shu sohada ishlab turibdi, bugun praktikani olib boryapti. Demak, bularni o'zaro birikmasligi dual ta'lim nuqtai nazaridan jarayonlarni olib boriladi. Hozir xorijiy mutaxassislarni ham jalb qilganmiz. Xususan Amerika Qo'shma Shtatlaridan ikkita o'qituvchimizni jalb qildik. Ular bittasi butunlay kelib universitetimizda asosiy stavkada faoliyat olib boryapti. Ishbilarmonlik qog'ozlarni yuritish nuqtai nazaridan dela proizvodstva. Ingliz tilida qanday hujjatlarni qanday yuritish kerak? Xatni qanday yozish kerak? CV'ni qanaqa yozish kerak? Suhbatga kirganda nimaga e'tibor berish kerak? Xorijiy muhim aktual mavzular. Nimalar? Demak, u o'shanda dars beradi. Onlayn tarzda dars beradigan yana bitta o'qituvchimiz bor. U o'zi aslida millati o'zbek, Amerika Qo'shma Shtatlarida professor, Amerika Qo'shma Shtatlarida universitetda ta'lim beradi. Adashmasam, Texas universitetida ta'lim beradi. Lekin bizada u soatbay sifatida o'zbek tili adabiyoti kafedrasini yo'nalishini talabalariga dars beradi. И yana hozir Turkiya Karabukh universiteti bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Turkiya Karabukh universitetida 20 ta o'qituvchimiz, to'g'ri 18 ta o'qituvchimiz yozda malaka oshirishga borib kelishdi. Karabukh universiteti Quest reytingida mintalikka kirgan universitet hisoblanadi. Shu joyda 18 ta professor o'qituvchimiz borib malaka oshirib, sertifikatini, xalqaro sertifikatni qo'lga kiritib qaytib kelishdi va shu bilan bir qatorda bizni o'qituvchilarimiz o'zi rektori bilan bu yerda gaplashgan edim. O'qituvchilarimiz yondashib, o'sha yerdagi bitta o'qituvchini darsi ham yoqqan, o'zi yoqqan, u bilan suhbatlashib, qaysidir ma'noda xalq diplomatiyasini yo'lga qo'ygan holda menga kelishdiki, mana shu o'qituvchi nima qildik? Bizada ishlash niyati bor. Jalb qildik. Keyin bo'ldi dedik, nasib qilsa sentyabrdan boshlab o'sha Karabukh universitetini professori bizga kelib, bizada dars o'tadigan bo'ladi. Bu juda muhim. Bu yoshlarga ham juda yangi qon kiradi.
Haqiqatan ham xalqaro tajriba bugun talabalarga sifat nuqtai nazaridan nima o'sishiga ta'sir qiladi? Sizning kuzatuvlaringiz menga uchun muhim bo'ladi. Hozir endi xuddi shunga o'xshash holatlarni yana bir qancha davlatlarda, xususan o'sha Janubiy Koreya universitetlaridan ikkitasi bilan nima muzokara olib borib biz ularda i Baltiq bo'yi universitetlarini hamkorligimiz doirasida ular bilan birgalikda ishlarni amalga oshirish bo'yicha o'ylayapmiz. Kimlarni chaqiramiz, kimlar kelib bizga dars beradi-yu, kimlar borib u yerda dars beradi. Tajriba almashish masalasida. Men hatto o'sha bo'yi aytdim, Toshkent Ma'naviy fanlar universitetida nima xalqaro konferensiya, bir nechta xalqaro konferensiya o'tkazdik. Shu jumladan mana may oyida o'tkazgan xalqaro konferensiyamiz 21-chi asr fanlarida nazariy qonuniyatlardan foydalanishning amaliy muammolari degan muammo bo'yicha o'tkazdik va unga ko'plab xorijiy nimalar kelishdi va shuni doirasida xalqaro rektorlar forumini ham o'tkazdik. Rektorlar forumiga ko'plab boyaga aytgan o'sha 18 rektor qatnashdi. O'sha bu Estoniyadan, bu Latviyadan, qarang, bu boyagi tadbirlar zalida. Germaniyadan, ha. Yo'q, bu buni anaqa qildik. Ochilishini transport universiteti bilan hamkorlikda transport universitetining katta zalida o'tkazdik. Ular zal juda yaxshi, katta, ko'pchilik sig'ib. Endi auditoriya ham katta bo'libdi-da. Keyin bu yoqqa keyin olib keldik. O'ttigi chiroyli joylarni ko'rib, bu demak o'sha xalqaro memorandumlarni imzolashlar. Qoyil. Ey qoyil. Ham universitetlarning e'tirofi deb bitta. Ham tarix bu. Ha. Nimalarga borib. Zo'r. Qoyil. Mana shu nimani doirasida men bo'yi ham aytdim. Hozir darslik yozishyapti, grant yozishyapti, o'qituvchilar almashish masalasi. Va shunda aytdimki, kelinglar, shunaqa qilaylikki, o'qituvchilarimiz borganda, balki talabalarimiz hamdir dedim. O'qituvchilarimiz bir-biriga qo'shni davlatga borgan paytda, deylik, nimada Estoniyaga borsa, Estoniyadagi bitta o'qituvchini oilasida yashasin, Toshkentga kelganda Toshkentdagi bitta universitet oilasida yashasin. Shunda mana shu millatni oilasidagi muhitni ham o'rganadi. Mehmondo'stlikni o'rganadi, urf-odatni o'rganadi, mana shu millatni madaniyatini ham o'rganadi degan narsani ham kelishib oldik. Hozir shu narsani ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Hozir aniq ayta olmayman, bu narsa bir semestr davomida bo'ladimi yoki hech bo'lmasa 3 hafta, 4 hafta mayli 3 haftaga kelsin, mayli 4 haftaga kelsin. O'shanda ham o'sha bizani borgan o'qituvchimiz ancha narsani o'rganib keladi. Ulardan kelgan o'qituvchiga ham biz o'rgata oladigan narsamiz ko'p ekanda. Bu juda zo'r, chunki biz yoshligimizda haqiqatan ham biznes boshqaruv fakultetida o'qiganmiz, o'zimiz volontyor sifatida ota-onamiz tomonidan tashabbus bilan chiqilardi. Ustozlar kelsa, biz oilamizga ustozlarni qabul qilishga ehtiyojimiz bor, qiziqishimiz bor, chunki farzandlarimizga o'shani native speaker sifatida tilni ko'nikmalarini oshishiga ta'sir qiladi deyishadi. Demak, bugun o'zbek oilalarida bu kabi nimalar ham qiziqish bildirganlar bor. Va o'zimiz ham chet elda borganimizda mana Portlandda, Oregonda, mana kecha qusana ham San Diegoda bo'lib keldi. Xo'sh, familiyada turib keldi. U obshitda yoki otelda turgani boshqa, lekin haqiqatan ham bir oilaning ichki muhitini, ichki qadriyatini ko'rish u hali kitobda o'qigandan farqli. Qiymati, qadri zo'r. Endi demak, bundan tashqari ta'lim sifatiga ta'sir qiluvchi bu xalqaro omillar. Ilk boyiga aytganimdek, hozir Germaniya va Janubiy Koreya bilan shunaqa dasturni amalga oshirmoqchimizki, borsin, talabamiz o'qisin va o'sha davrda uni kimgadir biriktirib qo'yilik. Xuddi bizadagi praktikaga o'xshagan, u yerda ham praktikaga o'xshagan narsa qilsin. Lekin unisi endi pulli varianti. Ya'ni oylik to'lanadigan, soatbay ishga oylik to'lanadigan va bu ish qaysidir ma'noda o'zini kelajakda egallaydigan kasbi bilan bog'liqroq bo'lgan ish, sohaga yaqin bo'lgan ish. Shunchaki borib oshxonada dastyorchilik emas,
yoki bo'lmasa mehmonxonada dastyorchilikka o'xshagan ish emas, aynan mana shu faoliyat bilan bog'liq bo'ladigan ishni amalga oshirish bo'yicha hozir rejalar mo'ljallaganmiz, shu rejalarni amalga oshirmoqchimiz. Endi ta'lim sifatini amalga oshirish uchun boya bitta savol berdingiz. Universitetimiz doirasida ilmiy programma, platformamiz bor. O'zimizni universitetimiz yaratgan platforma, ta'lim platformasi va u platforma bo'yicha biz hatto o'sha nimani guvohnomasini ham oldikki, bu platforma Toshkent amaliy fanlar universiteti professor o'qituvchilari tomonidan yaratilgan va u mulkchilik nuqtai nazaridan Toshkent amaliy fanlar universitetiniki. Bu platforma boshqalardan, deylik, Hemisdan farq qiladi. Hemisga ham nisbatan hozir yaxshi ishlatyapti. Takomillashgan. Respublika universitetlari ishlatayotgan Hemis platformasiga nisbatan takomillashganroq platformani hozir tanlayapmiz. Va mana shu platforma orqali biz boyagi nimalarimizga bu endi buyuraldik. Hozir yo'lga qo'yilyapti. Shu platforma orqali sirtqi talabalarimizga, nafaqat sirtqi, umuman kunduzgi ixtiyoriy talabalarimizga kontentlarni, ya'ni ma'lumotlarni to'plangan bazasi mana shu joyda bo'ladi. Mana shu joy orqali nima qiladi va bu platformani yana bitta imkoniyati bor. Bu shundan iboratki, platformaga kiritilgan ma'lumot bor. Men talaba sifatida deylik, faraz qilaylik, men o'zim fizik bo'lganim uchun endi fizikani deylik 5-chi mavzusini ko'rib chiqmoqchiman. Kitobni ochdim yoki bo'lmasam prezentatsiyani ochdim. Kitobni varog'i bo'ladigan bo'lsa, bir varog'ni taxminan bilamiz necha minutda o'qib bo'lish mumkinligini. Demak, o'sha platforma shuncha vaqt o'tmaguncha keyingi varaqqa o'tishga yo'l qo'ymaydi. Xolismi? Shunchaki varolab-varolab bo'ldi o'qib bo'ldim deyolmaysiz. Avvalambor birinchi boshida kirganingizdan keyin yuzingizni qimirlatib o'zingizni identifikatsiya qilishingizni so'rayman deydi. Siz identifikatsiya qilasiz. Siz Ma'ruf Abdusalom ekansiz, pedagogika fakultetini 2-chi bosqich talabasi, palon guruhdagi talaba ekansiz. Ha, bo'ldi. Tanib oldik, bo'ldi. Demak, endi mana palon narsani ochdi. To o'shani o'qimaguncha u qo'ymaydi. Chunki uni o'qib bo'lmaguncha savol chiqmaydi. Savolga javob bermaguncha keyingi dastur ochilmaydi. Demak, keyingi hali keyingisiga o'tdim deb aldash imkoni yo'q. Imkoniyati yo'q. Va o'shatda keyin ma'lum nima o'tgandan keyin oraliq nazorat savollari paydo bo'ladi. Oraliq nazorat savollari to'g'rirog'i oldin joriy nazorat savollari har bittasi bo'yicha deylik 5-tadanmi 10-tadanmi savol beramizdi. Bu savolga javobni qanchalik to'g'ri noto'g'ri beryapti bizani qiziqtirmaydi. Qiziqtirmaydi qaysi ma'noda? Noto'g'ri javob bersa ham hech nima qilmaydi, faqat u endi noto'g'ri javob bersa aytadiki, orqaga qaytgin deb boshqatdan o'qing deydi. Boshqatdan o'qing dedi, yana javob beradi. O'sha 80%mi 75% bo'lmaguncha chegarani endi qo'yamiz. Bo'lmaguncha keyingi nimaga o'tkazdirmaydi. Bu ham bitta o'qishga majbur qiladigan sifat nazorati. Va kompyuter har qanchadir sekunddami, minutdami nazorat qilib turadi. O'sha hozir nimani ekranni ro'parasida o'tirgan talabani o'rniga boshqasi o'tirib qolmadimi? Boyagi turibdimi hali ham yoki boshqami degan narsani nazorat qilib. Ham tizimlashtirilgan. Bu hammasi o'sha platformada. Demak, men talaba sifatida uyimda yoki deylu o'quv markazida bo'lsa ham telefon orqali kirib ko'ra olaman, yoki noutbuk orqali kirib ko'ra olaman. O'sha deylik berilgan uyga vazifalar yoki berilgan materiallarni o'zlashtirish bo'yicha bu ham boyaga aytgandek samarali tashkil qiladi. O'sha men bu 6 oy davomida bekor yurmasin deb talabamiz bo'sh paytida, kechqurun qaysi payt bo'lsa imkoniyati bo'lganda men bugun 15 minut, ertaga yarim soat, indinga 1 soat yoki yana 15 minut mashinaqa vaqti bilan o'qib-o'qib boraveradi. To'p zayi kelgunga qadar qandaydir bilimga ega bo'lib kelish kerak. Yana bir narsani yo'lga qo'ydik.
talabalarimizni biz 4 hafta o'qitishimiz kerak. Qarang. Sirtqi talabalarni har bir semestrda 4 hafta o'qish mo'ljallangan. Lekin bir narsani tan olib aytishimiz kerak. Ma'ruza darslarida talabalarimiz uchun zerikarlidek tuyuladi. Amaliy darslarga ko'proq e'tibor qaratamiz. Va yana bitta narsani e'tiborga olgan holda, baribir Toshkent shahriga kelib, shu yerda 4 hafta bo'lish sirtqi talaba uchun o'ziga xos qiyinchilik tug'diradi. Qaysi ma'noda? Birinchisi, bu aksariyati bu oilalilar. Ayollarimizning yosh bolalari bor. Erkaklarni birinchidan yigitlarimizni ham ish faoliyati, ish joyi bor. To'g'ri, ish joyiga etsa bir oyga ruxsat beradi. Lekin o'sha ruxsat ba'zilarni o'zini ish joyida, ya'ni ruxsat berib yuborishga berib yuboradi, lekin o'sha paytda u pul topolmayapti-da oilasiga. Mablag' yetkazib yuborish kerak, xususiy tadbirkor bo'lish. Daromad topib turgan odamlar. Bu bitta tomondan. Ikkinchi tomondan, bu yoqqa kelgandan keyin har bir kuni ovqatlanishi, yashashi o'ziga yarasha mablag' talab qiladi. Shuning uchun biz shunaqa qildikki, birinchi haftasida ma'ruza darslarini qo'ydik. Ma'ruza darslarini va ma'ruza darslari hammasi Zoom orqali platformaga qo'yiladi. Va talaba imkoniyati bor, xohlasa keladi, auditoriyada bo'ladi u dars. Auditoriyaga kirib, auditoriyada o'sha darsni eshitishi mumkin. Xohlasa birinchi hafta kelmaydi. Lekin Zoom orqali haligi darslarni hammasini eshitishi kerak. Vaqt topib, kunduz kuni ishiga borsin-da, kechqurun o'tirib eshitsin. Yoki kechqurun smenasiga borsin-da, kunduz kuni eshitsin. Xullas, qachon vaqti bo'lganda o'zlashtirish imkoniyati bor. Ana undan keyingi 3 haftaga u keladi va u haftada endi ma'ruza qo'ymaymiz, endi amaliyot bo'ladi. Amaliy darslar bo'ladi. U yerda nimandir qo'li bilan qilish kerak, nimandir bajarish kerak, o'qituvchi bilan interfaol usulda ishlash kerak. Shuning uchun u mana shu joyda qatnashish kerak va oxirgi haftasida u bizani kompyuterimizda o'tirgan holda yakuniy nazorat nimalarini topshirib ketish kerak. Va o'sha natijada yaxshi natijani qo'lga kiritsa, ikki tomonlarga manzur va manfaatli bo'ladi. Ajoyib. Bugun talabalari sifati va natijada bozor ehtiyoji, bozor bilan qanaqa muloqot, qanaqa muzokaralar, mana barin sizlarni mahsulotingizlar, mana bu suv kompaniyasi iste'molchisi bizlar. Suvdan kutumlarimiz bor, lekin bugun bozorni asosiy iste'molchilari kim? Sizlar universitetni bitiruvchilarmi yoki ularni talabi qanaqa bo'lyapti? Voyaga yetganimda birinchi kursdan keyin talabalarimizni 5+1 dasturi bo'yicha ishlaymiz. Ya'ni 5 kun universitetda o'qish, 1 kun iqtisodiy sektorga, real iqtisodiy sektorda praktika deb aytdik. Bu bizni iste'molchilarimiz. Ertaga talabalarimiz borishi mumkin bo'lgan joylar bilan o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'ygan holda avvalambor ulardan nimani o'qitishimiz kerak degan narsani bilib olishga harakat qilamiz. Ulardan mutaxassis chaqirib, o'sha narsani o'sha mutaxassis o'ziga o'qitishga harakat qilamiz. Va talabamizni o'tga yuborib, o'sha yerda ishlab berishini nazorat qilishga harakat qilamiz. Va ertadan keyin mana shu talabaga ular qo'yib o'tgan talabni sekin-asta o'rganib, ish bilan ta'minlash nuqtai nazaridan ertaga mana shu joyga kerakli kadr bo'lishi nuqtai nazaridan o'zaro hamkorlikni, demak, ham bizani berib o'tganimizni ular nazorat qila oladi. O'sha kelgan talabadan nima bilimga ega ekanligini ko'rib bilib boradi va shu bilan birga o'zlari ham qaysidir ma'noda faol ishtirok etishadi, mutaxassisni yuborib dars beradi yoki bo'lmasa o'sha kelgan bolani 4 yil davomida sekin-sekin tarbiyalab boradi, jamoasiga qo'shib, nima o'rganish kerakligini o'rgatib, boshqa qilib, ya'ni ertaga qo'liga diplom tekkan paytda bemalol mana shu jamoaga quyilib keta oladigan bitta xodim bo'ladi. Yoki mana shu jamoani deylik viloyatdagi filialiga borib ishlab bera oladigan
markaziy boshqarmasini talabini yetkaza oladigan bir xodim bo'lib ishga kirish. Bugun talabalardan jamiyat yoki iste'molchilar yoki biz universitet sifatida nimalardan ko'nglimiz to'layapti-yu, nimalardan ko'nglimiz to'lmayapti? Qaysi jihatlarni o'zida alohida e'tibor ishlab fokus qaratish aktual bo'lib qoldi sizning kuzatuvlaringiz? Ochig'i ba'zan bir narsadan xafa ham bo'laman. Xafa bo'lamanki, bitta ikkita joyda deylik bank xodimlaridan bitta ikkitalari e'tiroz bildirishdiki, domla, sizni yuborgan talabangiz menga kerak emas. Nimaga? Nima kamchilik bor? Men unga topshiruv beramandi, topshiruvni oladi, shu bilan bo'ldi, ketdi, bir haftadan keyin keladi. Javob ketadi. Yo'q. Bir haftadan keyin kerak emas menga uni qilgan ish. Keyin men talabalarimni kirib etdim. Siz ertaga mana shu joyda ishlashni niyat qilyapsizmi? Shu joyda ishlamoqchimisiz? Bergan topshirig'imni kechasi bilan o'tiringda ertalab elektronni yuboring. Mana siz aytgan narsangizni mana shu darajada qildim. Bo'ladimi? Kamchiligini bo'lsa aytsangiz, men yana to'g'rilab, kechqurun yana jo'natib yuboraman. Keyingi hafta borgunimga qadar boshqa birorta topshiriq bo'lsa bersangiz, men o'shani qilib boraman deb o'shatga kirishib boring, o'rganing. O'sha qilinayotgan ish mayda ishdan boshlanadi. Birdaniga sizga katta ish hech kim bermaydi. Siz oddiy varra yasashni o'rganing, o'shandan keyin raketa yasashni o'rganasiz. Shunaqa. Bo'lmasam varra uchirishni bilmagan bola raketani samolyotda uchira olmaydi. Shunaqa. Havoni ko'tarish kuchi, dum uzunligi qancha bo'lishi u raketada ham o'sha narsa, o'sha aerodinamik qonuniyatlar o'ynaydi deb tushuntirishga harakat qilaman. Va eng asosiysi talabalarimizda bitta narsani ancha o'rganib qoldik. Ichida qiziquvchanlari bor. Qiziquvchanlari shu ma'nodaki, ilgari o'qituvchi mana bu narsa qonun qoida deb nima qiladigan bo'lsa, birorta qonun qoida to'g'risida gap ketadigan bo'lsa, bo'ldi, shu qonun ekan, shu qoida ekan deb to'xtardi. Hozir nimaga degan savolni ko'p qo'yishadi. Yaxshi, bu yaxshi. Bu yaxshi qiziquvchanlik va kashfiyotga olib keladigan narsa. Rivojlanishga olib keladigan narsa. Men shu narsani doim farzandlarimizdan, talabalarimizdan so'rab qolardimki, iloji boricha hamma narsani, eng oddiy men o'zim ham dars beraman. Dars beraman shu ma'nodaki, to'g'ri Toshkent Moliya fanlar universitetida emas, Toshkent Davlat transport universitetida dars beraman. Chunki bu yerda men rektorman, bitta dars kirmasam bo'laveradi deb qolishim mumkin. Lekin o'tta dars unaqa deyolmayman, o'tta oddiy professorman deb. O'tga borishga majburman, o'tta darsim berishim kerak. Mas'uliyat o'tta baribir boshqacharoq. Keyin o'tta men endi o'rganib qolgan maktabim nuqtai nazardan ham dars beraman va o'shanda doim aytamanki, har bitta mavzuda siz bugun o'rgangan mavzuyingizni yaxshilab atroflicha o'rganing. Hozir sizga u oddiy narsaga o'xshab tuyuladi, lekin ertaga mana bu nimalarni o'tayotgan paytingizda, fanlarni o'tayotganingizda aynan mana shu mavzuga to'xtalasiz, shu mavzuga tayanasiz deb kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan birorta fanini boylab qo'yaman. Undan ham tashqari shunchaki deb o'ylamang, farazni kuchaytiring, rivojlantiring har bir narsani. Deylik, eng oddiy narsa, eng oddiy bu narsani bir necha marta gapirdim ham shukrli, lekin talabalarimga har yili gapiraman. Deylik, matematik maishatniki tebranishini o'rgatamiz. Matematik maishatniki u maktabda ham o'rgatishadi, o'shandan tebranish davrini, yer erkin tush tezlanishini topishadi, bo'ldi. Lekin uni boshqacharoq qarash kerakdi. Nima o'zi bu matematik maishatnik? Bitta toshni boylaga ipga boylab tebrantirsak matematik maishatnik. Uni yordamida nimalarni topish mumkin degan narsani atroflicha qaraylik. Birinchisi deylik, geologik qidiruv ishlarida eng birinchi yordamchi mashhur shunaqami? Hozirgi geologlar ham baribir shunga tayanadi. Ya'ni birinchi navbatda yer agar qatlamida yer siz tekshirayotgan joyga yaqin joyda metallni koni bo'ladigan bo'lsa, tortish kuchi kuchliroq bo'ladi, chunki massa markazga yaqinlashgan bo'ladi.
ahırlı küçü erkin çiftçilerini şu cöyde kotlara çıkardı bu mücelliğe nispeten. Eğer şu cöyde kotta gaz zahirası bölgen büsü, bu yengil rak ve o cöyde erkin çiftçilerini kemra çıkardı. Şunge karab birinci nöbette zahirani anıklaşımız mümkün. Kaysi cöyde kandayı zahiri var ligini anıklavalardı. Ondan iki gün o geolog halegen cöyü teşip getirir miydi? Aldın uşa anıklaş gereği bugün parametreler var. En adi, en birinci parametre bu uşa matematik mayetlik yordamıdır. İlkin çiftçilenişini. Aynen matematik mayetlik bulması başka bir artı mayetlik yordamıdır. Şu ilkin çiftçilenişini anıklaş, ya fizikanı anıklaş diye narsı var. Bu bittesi. Kengisi, dilik, ben daim etemem ki, bana matematik mayetlik uttik. Siz hammayla yer uz oqa atrofida aylanishini bilasiz, to'g'ri bilasiz. Nimaga bilasiz? Qattan bilasiz. Sizga ota-onangizmi, kattalarmi, o'qituvchilaringizmi kimdir shuni aytgani uchun siz yer uz oqa atrofida aylanyapti deb bilasiz. Sizga o'shani isbotlab beruvchi birorta faktor bormi? Kunduzi kechasi bilan aylanishi bu degani yer uz oqa atrofida aylanayotgani isbot emas. Yer atrofida yer tinch turib, uni atrofida quyosh aylansa ham xuddi shunaqa kunduzi bo'ladi. Quyosh chiqadi, quyosh botadi bo'lishi mumkin. Yana qaysi faktorlar borki, sizga shuni isbotlab beradi? Mana shu faktorlarning eng oddiysi matematik mayetlik. O'sha dunyoda bir necha joyda, misol uchun deylik, o'sha Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida cherkov bor. Hozir uni muzey ham qilib qo'yishgan. Isoq nimasi, cherkov Isakovskiy sabor deyiladi. Shuni markazida adashmasam uzunligi 67 metrli metal tros bor, uchiga katta tosh, to есть metal shar bo'ylab qo'yilgan. Bu tebranib turadi. Turistlarga ko'rsatishadi. Mana deydi. Sankt-Peterburg shahri bu nimaga yaqin bo'lgan shaharlardan bittasi, shimoliy qutbga yaqin bo'lgan shaharlardan bittasi. O'shaning uchun o'tib mumkin buni, Toshkentda qilib bo'lmaydi bu ish. Demak, aylanadi. Aylanayotganda deylik, mana men buni o'sha doira chizilgan doirani ikkita joy deylik, men butini uantini belgilab qo'yamiz. Mana bitta maxsus nimalar bor, briketlar, briketni qo'yib qo'yadi. Hozir mana mana shu yerda tebranyapti. Bundan 10 santimetre o'tkazamiz deymi, ammo qo'yamiz briketni. Keyin tushuntirishni boshlaydi. Shu yerdagi qachon qurilgan, kim tomonidan qurilgan, arxitekturasi, boshqa-boshqa. 10 minutdan keyin qarasak, endi u mana bu yerda tebranayotgan narsa surilib, mana bunga kelib urib uchiraveradi boyagini. Nimaga? Sabab yer aylanib u joyda aylanyapti, yer uni tagidan aylanyapti deb. Shu yarim soat tursa mana bu yerga o'tadi, yarim kun tursa mana bu yerga boradi. Bir kunda u aylanib chiqishadi, shuni ko'rish mumkin. Bu aniq sizga isboti mana isbotlangan deb ko'rsatib. To есть undan keyin yana gipotetikki nazariy jihatdan bo'lishi mumkin bo'lgan, ishlatilishi mumkin bo'lgan boshqa sohalarni ham har bitta nima bo'yicha o'tilayotgan mavzu bo'yicha aytib berishga harakat qilaman, toki talaba o'ylasin, fikrlasin da bu hozir nazariy jihatdan boru o'zi qilib bo'lmaydi, lekin nimaga qilib bo'lmaydi? Balkim qilib bo'lar. Shuni sal rivojlantirsak, boshqa qilsak, ertaga siz o'sha sohaga borib ishlaganingizda shuni qila oladigan darajada bo'lib yetishingiz kerak degan narsani o'rgatamiz va shunda talaba fikrlovchi talaba bo'lish kerak edi. Hozir bu yildan boshlab biz umuman oliy ta'limda mustaqil ta'lim degan narsa bor. Mustaqil ta'lim mana shu sohani anchadan beri shu sohada yurgan, shu sohani egalari bo'lganlarni bizga universitetimizga jalb qilganmiz deb aytdim. Mana shunday insonlardan bittasi bu professor Nazar Hakimovich. Nazar Hakimovich uzoq yillar oliy ta'limda ishlaganlar. Nazar Hakimovich o'z vaqtida davlat universitetini boshqarganlar, viloyat darajasida
hokim mo'uni darajasida ishlagan. Xullas, ta'limni, tarbiyani bolalar bilan ishlashi yetuk mutaxassislardan bittasi. Shular bilan birgalikda hamkorlikda ikkalamiz mustaqil ta'limni qanday yo'lga qo'yish kerak oliy ta'limda degan monografiyani yozdik va odatda mustaqil ta'lim hamma oliy o'quv yurtida soha sifatida yoziladi. Lekin u hech qayerda qaysidir ma'noda hisobga olinmaydi. E'tiborga olinmaydi va uni u soat uchun pul to'lanmaydi va u soatni hech kimdan so'ralmaydi. Bu yildan boshlab bizga mana shu mustaqil ta'lim soatini har bitta talabaga mamunchadan deb hozir hali kelishib olmadik, kelishib olib o'sha soatni bermoqchi bizga va o'qituvchilardan talabaning mustaqil ta'limini nazoratini so'ramoqchi bizga. O'qituvchi talaba mustaqil ravishda bergan topshirig'ini nazorat qilib borish kerak. Bu loyiha ishi bo'ladimi, boshqa ish bo'ladimi, nima bo'lsa qat'iy nazar. Xullas, mustaqil ta'lim turlarini ko'rsatib berdik. Endi mana shu turlarini ular joriy qilsin-da, o'zi joriy qilinganlari ko'p. Mana shu joriy qilinganini nazoratga olsin. Talabani o'z ustida ishlashiga o'rgatsak, u bo'ladi. Men doim aytganman. Oliy ta'lim bu deylik 20-30 soat ma'ruza yoki shuncha amaliyot doirasida deylik fizikani boshdan oyoq o'rgatib bo'lmaydi. Va uni keragi ham yo'q. Ayniqsa biz masalan men aytamanki, men professorman. Doktor nauk professor. Lekin men fizikadagi hamma formulani yoddan bilmayman. Kerak emas menga bu narsa. Men faqat bir narsani bilaman. Mantiqiy jihatdan qanaqa bo'lishi kerak, nima nimaga bog'liq bo'lishi kerak degan mantiqiy fikrlashni bilaman. Mantiqiy fikrlash deganda matematikki mantiqiy fikrlash boshqacha bo'lishi kerak. Fizikki mantiqiy fikrlash boshqacha bo'lishi kerak. Falsafa mantiqiy fikrlash o'zini fani doirasida boshqacha bo'lishi kerak. Misol uchun elementarni bitta narsani aytaman. Deylik hammamiz ham Newtonni qonunini bilamiz. F barobar ma Newtonning ikkinchi qonunini deymiz va shu yerda m barobar f taqsim a degan formulani chiqarish mumkin. Buni hamma, deyarli hamma biladi bu formulani. Endi shuni matematik nima deydi? M bu f ga to'g'ri proporsional, a ga teskari proporsional bo'lgan kattalik deydi. Va buni ta'riflab bergin desak, fizik etish kerak bo'lgan bo'lardiki, matematik jihatda agar fikr yuritadigan bo'lsa, u demak, massa bu kuchga to'g'ri proporsional, tezlanishga teskari proporsional. Xo'p, shunaqami deyman talabalarga? Ha, shunaqa. Shunaqa bo'lsa, siz hozir nechi kilosiz? 60 kiloman. Xo'p, 60 kilo yoki 55 kilo? 55 kilosiz. Hozir sizga 100 grammli to'p kelib urilgan paytda 60 kilosiz. Agar o'sha to'pni kattaligi kattaroq bo'lsa, berilayotgan kuchi, mushi, zarbasi kattaroq bo'lsa, og'irlashib qolasizmi? Kuchga to'g'ri proporsional bo'lganligidan keyin. Qancha katta kuch bilan ursam, sizni massangiz oshib boraveradimi? Yoki siz qancha tez yugursangiz, sizni massangiz kamayib boradimi? Bunaqa bo'lmaydi-ku. Yo'q, bo'lmaydi. O'zgarmasdan o'sha massasi qoladi. Demak, siz nimadadir adashyapsiz. Fizik nuqtai nazaridan siz aytishingiz kerak ediki, jismni massasi unga qo'yilgan kuch bilan va mana shu kuch ta'siri ostida olgan tezlanishni nisbatiga teng bo'ladi. Va bu nisbat hech qachon o'zgarmaydi. Massa o'zgarmasligi uchun mana shu nisbat o'zgarmasdan qolish kerak. Qanday katta kuch qo'ysak, o'shanga nisbatan olingan tezlanish oshib boraveradi. Anunga to'g'ri proporsional, bunga teskari proporsional emas. Bu mantiqan mana shu nisbatga nisbatan o'zgaradi degan narsa. Misol uchun endi qisqasi talabani o'ylashga, fikrlashga harakat qilish kerak edi. Mana bu narsani ertaga yo'lga qo'ysak, nazariy jihatdan qilish mumkin bo'lgan narsani o'qisin, ko'rsin. Bir marta adashsin, ikki marta adashsin, lekin ertaga undan kashfiyoti chiqadi. Ertangi kunimizni rivojlantiruvchisi ana o'sha farzandlarimizdan bittasiga bo'ladi.
o'shanda biz 3-chi litsensni tarbiyalagan bo'lamiz. Haqiqatdan ham talabalarda bugun fikrlash qobiliyati va ertaga critical thinking deymiz. U yoki bu jamoaga, u yoki bu loyihaga kirganda critical thinking orqali natijaga erishish muhim bo'ladi. Bugungi kunda boya biz siz bilan suhbatimiz jarayonida aytib o'tdingizki, 4ga yaqin, 4ta fakultetimiz bor va 20ga yaqin yo'nalish, nechta yo'nalish? 23ta yo'nalish. 23dan ziyod yo'nalish bor. Haqiqatan ham Toshkent amaliy fanlar universiteti bugun bitiruvchilari bozorga yetkazib berishda birinchi hosillarni ko'rdimi, endi ko'radim degan savol qiziqtiradi. Nasib qilsa bu yil bitiruvchilarimiz bu yil chiqadi. Boya bir narsani aytib o'tish esimdan chiqibdi. O'sha talabalarimiz hozir biriktirilgan korxonalardan nafaqat yomon narsani, balki yaxshi narsani ham eshitibmiz. Yaxshi narsani eshitibmiz. Qaysi ma'noda ba'zi talabalarimizni bitirishini ham poylamasdan kelinglar, sizlar tushgacha o'qib o'tgan ekansizlar, tushdan keyin bizada yarim stavkami, chorak stavkami ishlaylar deb bir qancha talabalarimizga 3-chi kursdan boshlab уже ishga jalb qilish, o'zining mutaxassisligi bo'yicha ishga jalb qilish holatlari bo'ldi va bu quvonarli holatlardan bittasi. Endi talabalarimizni bitirishiga kelsak, nasib qilsa bu yil bitirishadi. Birinchi qaldirg'ochlarimiz bu yil chiqadi. Shuning uchun 2-3 ta professorlarimiz bitta taklif bilan chiqishdi. Ayniqsa bitiruvchilarimiz bo'yicha. Bilasizmi, ba'zi bir xil kasbiy mahoratlar borki, kasbiy mahoratlar. Bu kasbiy mahorat birorta darsda berilmaydi. Birorta darsda berilmaydi. Misol uchun deylik, maktab o'qituvchisi dars konspektini yozish kerak. Darsni konspektini yozishni o'qitadigan fanni o'zi yo'q. Hamma fan vrodi o'rgatish kerak, lekin shu bilan birga hamma fan o'zini fanini o'rgatadi. U konspektni yozishi qonun qoidalari mana qa bo'lishi kerak degan narsani to'xtalishga, boshqa qilishga vaqti yo'q. Uni o'zini oldida turgan boshqa vazifalar. Uni kim o'rgatish kerak? Uni kim o'rgatish kerak? Yoki yana shunga o'xshagan bir qancha nimalar. Shuning uchun aytdiki, o'sha ertaga maktabda kerak bo'ladigan, kasbiy faoliyatida kerak bo'ladigan holatlar elementarnidan boshlab va o'ta yuqori madaniyatni namoyish qiluvchi holatlargacha bo'lgan narsalarni keling qo'shimcha dars sifatida biz o'rgatilik deydi. Da biz davlat ta'lim standarti asosida talabalarga dars beramiz. Va davlat ta'lim standarti bo'yicha belgilangan o'sha 30 soat darsini haftasiga deylik, yoki bo'lmasam yilda nima davomida 4 yil davomida 30 ta fanni o'qitamiz. Lekin biz qo'shimcha fakultativ tarzda talabaning o'zini xohishiga asosan fanlarni boyiga o'tganga o'xshagan mahoratini oshiruvchi fakultativ darslarni qo'yishimiz mumkinmi? Mumkin. Unga majburiy emas, xohlasa keladi, xohlagani mamunisiga boradi, xohlagani munisiga boradi, xohlagani yana boshqasiga boradi. Qaysidir ma'noda tanlov faniga o'xshab ketadi-ku, lekin u o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Toki bitiruvchimiz ertaga borganda shunaqangi imij yaratsinki, keyinchalik da bu amaliy fanlar universitetining talabasi ekan degan narsani ko'rsatib bera oladigan qilib tayyorlaylik deb bu yil mana shu narsani professorlarimizdan 4 ta professorimiz oldiga maqsad qilib qo'ygan va ularning jonbozligiga yana bir qanchasi qo'shilishyapti. Ular hatto даже aytishdiki, mayli bunga bizaga haq to'lamasangiz ham mayli deyishdi, lekin biz bu masalani ham o'ylab ko'ramiz, kelishgan holda balkim qaysidir qismiga haq ham to'larmiz. Но har holda professorlarimizni biz yaratgan sharoitlarimiz qanoatlantiryaptiki, ular shu universitetni rivojlanishiga, shu universitet bilan o'zligini, kelajagini, nafaqat o'zligi, balki shu talabalarimizni kelajagini bog'lagan uchun shunaqa tashabbuslar bilan chiqishyapti. Ularni ertangi kunini bugundan belgilab mana shu tamg'ani Toshkent amaliy fanlar universiteti bitiruvchisi
o'ziga xos xislatiga, o'ziga xos unikmaga ega ekanligi, boshqalardan bitiruvchi sifatida ajralib turishini, ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan ustozlar ta'limini olganligini ko'rsatib beruvchi xislatlarni yo'lga qo'yishmoqchi. Xususan universitetimizda bu borada ilmiy izlanishlarga ham yo'lga qo'yilyapti va shu ilmiy izlanishga talabalarni ham jalb qilyapmiz. Deylik, yana o'sha IT sohasi. IT sohasida talabalarimizga mini IT parkni tashkil qildikki, toki ular o'sha kichkina robot yasashni o'rganishni boshlashsin va u kichkina dasturlar bo'yicha ishlashni o'sha hozircha O'zbekistondagi yetuk IT kompaniyalar bilan aloqani yo'lga qo'yib, man Estoniya, Latviya, Germaniya orqali dunyodagi ham Hindiston orqali dunyodagi IT kompaniyalarga chiqish qilmoqchi bo'lsak-ki, o'sha ularni ham talabini bajarishga kirishsin talabalarimiz. Sekin asta ular so'ragan dasturni yozib berishsin. Ularni hamkoriga to'g'rirog'i ularni masofadan turib xizmatini bajarib pulini oladigan nimaga yetib borish kerak deb o'ylayman. Keyin yana bir sohani biz o'zimizga olmoqchi biz. Bilmayman qanchalik buni ochib tashlashim mumkin emas. Bu lingvistik ekspertiza sohasi. Ya'ni insonlar bir-biri bilan muomala qilgan paytda aytgan gapi uni shonini bulg'aydimi yoki yo'qmi? Aytayotgan fikri, yozilayotgan narsalar qanchalik bugungi kun siyosati to'g'rirog'i deylik o'sha diniy ta'limotni darajasidagini belgilab bera oladi. Ekspertizadan o'tkazish kerak. Mana shu yerda yozilgan narsa boshqalarni dinni targ'ibotiga chaqiryaptimi yoki yo'qmi? Ya'ni bu bo'yicha nimalarni ekspertlarni tayyorlab beruvchi joy yo'q hozir. Yo'q. Bu sudlar uchun ham kerak. Prokuratura, boshqa organlar uchun ham kerak. Va bizadagi yig'ilgan mutaxassislarimiz, folklorshunos va lingvist olimlarimiz borki, amaliy folklor, amaliy lingvistika bilan shug'ullanuvchi, amaliy filologiya bilan shug'ullanuvchi olimlarimiz mana shu markazni Toshkent amaliy fanlar universiteti tashkil qilishmoqchi va Toshkent amaliy fanlar universiteti mana shunday qayta tayyorlov kursi orqalimi yoki boshqa biror narsa orqali xullas mana shu sohani kadrni yetishtirib chiqish mo'ljallayapmiz. Juda zo'r. Haqiqatdan ham mana bizani tayanch nuqtasi deymiz, ta'lim jonkuyarlar bilan suhbat qilganda ota-onalar ko'radi, muxlislar ko'radi, bizani auditoriya, sizlarni auditoriya o'zimiz ijtimoiy tarmoqlarda ko'radi. Bugun ota-onalarda savol tug'ilishi mumkin bo'ladi. Toshkent amaliy fanlar universiteti yangi o'quv yiliga bu yil nechta talaba qabul qilishga salohiyati bor? Va qabul faqat kunduzgi yoki sirtqi, yangi yilni kuzgi hamda qishki qabul imkoniyatlarimiz bor. Buni ham bir yoritib o'tsak, menimcha yaxshi bo'ladi. Toshkent amaliy fanlar universiteti oldiga qo'ygan reja bu yil kunduzgi va sirtqi bo'limlarga qabulni rejalashtirganmiz. Demak, 23ta yo'nalish bakalavriat yo'nalishi bo'ladigan bo'lsa, demak, taxminan rejamizda 2400 ta talabani kunduzgi ta'lim yo'nalishiga, 2400 ta talabani sirtqi ta'lim yo'nalishiga, jami 4800 boring oshib ketganda 5000 ta talabani olishni niyat qilganmiz. Mana kecha yakshanba kuni kirish imtihonlarimizni bir qismi bo'lib o'tdi va sentyabr oyini o'rtalariga borib 15-20-larida
yana bitta imtihon o'tkazish niyatimiz bor. Va imtihonlarimiz qanday imtihonlar bo'ladi? Odatda imtihonlarimiz biz IQ test deymiz. Ya'ni talabani abituriyentni aqliy salohiyatini tafakkur qilish qobiliyatini, farosatini o'rganishga harakat qilamiz. Hasan aka, bilasiz, men 5 viloyatda ishlab keldim. Viloyatda ishlash davrimda faqat universitetda ishlamadim. Viloyatda ishlash shu bitta yaxshi jihati bor ekan. Siz direktor sifatida hamma tumanga borar ekansiz, maktablarni o'rganar ekansiz, har xil topshiriqlar bo'ladi. Shunaqa. De, borib mana shu maktablarni o'rganib, o'quvchilar bilan suhbatlashish, o'qituvchilar bilan suhbatlashish davrida bitta narsaga amin bo'ldim. Ajoyib iqtidorli farzandlarimiz bor. Talantlar ko'p. Talantlar ko'p. Lekin ularni hammasi ham test imtihonidan yetarli darajada bilim ola olmaydi, ko'rsata olmaydi. Buni bir nechta sabablari bor. Elementar sabablardan bittasi, deylik, o'sha joyda o'qiyotgan maktabda salohiyati past bo'lgan o'qituvchi borib qolgan va u yetarli darajada berib bera olmaydi. O'sha bola o'zi mustaqil o'qishga o'rgangan bo'lsa-ku, yaxshi o'qituvchisidan ham yaxshi biladigan bolalar bor, lekin hamma ham unaqa mustaqil o'qishga hali o'rganmagan maktabda. Bu birinchi faktor. Hozir ancha yaxshi bo'lib qoldi. Deylik, 8 yil ilgari ochiq maktab bolalarimiz ham, talabalarimiz ham dalada kuni ko'p o'tardi. Deyarli maktab ko'rmasdan kelganlari ham bo'lib turardi. Bu ham bolani aybi emas, muhit, vaziyat. Muhit, vaziyat. Va keyin yana bitta narsani, mana 40 yildan oshiq 43 yil, 44 yil ta'limda yurgan bo'lsam, yana bir narsani ko'rdim. Ba'zan bo'ladi va bu narsani bir necha marta kuzatishga to'g'ri keldi. Bu yil shuni to'g'irlashga harakat qilishdi. Byudjetga kiradi bitta bola. Yana boshqasi nafaqat kontrakt, super kontraktga o'qishga kiradi. Nimaga? Kirdi-di, oradan 3 oy o'tgandan keyin tekshirsangiz, endi nima suhbat davomida savol-javoblar, boshqa-boshqada aniq bilasiz laboratoriyalarda. Bilasizki, byudjetga kirgan o'quvchini bilimiga qaraganda super kontrakt bilan kirganni bilimi 3 karra yuqoriroq bo'ladi. Shunaqami? Shunaqa holatlar uchraydi-da. Endi hammasi ham deyolmayman. Shunaqa holat uchraydi. Nimaga? Ayniqsa ilgari faqat 1 avgust degan paytda bu holat ko'p uchrardi. Sabab bir kun u imtihon topshirish kerak. Mana shu kun taqdir hal bo'ladi. Taqdir hal bo'ladi. O'sha kuni uni bosh og'rib qoladi. O'sha kuni mazasi bo'lmay qoladi. O'sha kuni nimadir bo'ladi, kiradi-da, oddiy narsaga javob bera olmay qoladi. Biladi, lekin javob bera olmaydi. Bunaqa holat ko'p bo'ladi. Chunki u bola unga ta'sir kuchli. Natijada yaxshi bilmaydigan, yaxshi bilimga ega bo'lgan nimalarga javob bera olmay, ikkilanib, boshaqib, yarmini tashlab ketib chiqadi. Bilimga ega bo'lmagan kiradi-da, tavakkal qilib belgilashni boshlaydi. Tavakkal omadi kelib qoladi. Uni bali nariga bilimli bola baliga nisbatan 2 barobar ko'p. Natijada u byudjetga kirib ketadi, bunisi super kontraktga ilinib qoladi. Va yillar davomida endi u kontraktda o'qishga majbur. Bu yil oliy ta'lim shuni to'g'irlashga harakat qildi. To'g'irlashga harakat qildiki, bu yil aytdiki, yo'q. U endi byudjetga kirgan bo'ldi, shu byudjetda o'tirdi degani emas. Bilimiga qaraymiz-da, yil oxirida o'zini oqlasa byudjetda qolsin. Oqlamasa u kontraktda o'tsin, uni kontraktga kirganini byudjetga o'tkazsin. Haqiqiy raqobat. Haqiqiy raqobat bo'lsin. Universitetimizda ham mana shu raqobat muhiti mavjud. Avvalambor davlatimiz rahbari 1200 ta joyni
nodavlat oliy ta'lim muassasalariga tahsilni berdilar. Qarang. Byudjet joyi. Shu jumladan mana 3-chi yil bizaga ham byudjet joylaridan joy beriladi. Mayli, hozircha ko'p emas. Boshlanishiga bo'ladi. O'sha 15-ta 20-ta talabamiz davlat byudjeti tomonidan ta'minlangan holda byudjet joylariga ega bo'lishyapti. Undan tashqari biz yana bir narsani yo'lga qo'yganmiz. Toshkent amaliy fanlar universitetida 2-chi kursdan boshlab agar fanlarni hammasini o'zlashtirish a'lo bo'ladigan bo'lsa va ijtimoiy hayotimizda universitetni madaniy ma'rifiy tadbirlari, turli xil ijtimoiy faolliklarda faol ishtirok etadigan talabalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bunday talabalarni 1 yil davomida kontraktini universitet o'zining zimmasiga oladi. De, bu ham demak qo'shimcha har bitta yo'nalishdan 5tadan bo'lganda 20ta yo'nalishda 100ta 23ta yo'nalishda yana imkoniyat. U 1 yil degani keyingi yil bo'lmaydi emas, keyingi yil yana xuddi shunaqa ko'rsatkich bo'lsa, keyingi yilga ham yana universitet granti asosida o'qishini davom ettirishi mumkin bo'ladi. Undan tashqari hozir yana boshqa shunga o'xshagan. Lekin bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Universitet grantini taqsimlayotgan paytda ijtimoiy kelib chiqishi, oilaviy sharoiti degan narsalarga qaramaymiz. Biz iqtidorli talabalarni qo'llab-quvvatlaymiz. Ijtimoiy yordamni davlat yetarlicha quvvatli deb o'ylaymiz. Davlat yetarlicha quvvatli, ularga kerak bo'lgan yordamni beryapti. Endi u ozgina harakat qilib o'zi o'qisin, undan keyin bizani grantni qo'lga kiritsin. Shunaqa. U faqatgina boqimanda bo'lib davlatdan pul olib o'sha falon daftarda yoki falon anaqaga ega bo'lgan nima bo'lganligi uchun universitet ham unga yordam berib unaqa bo'lishi kerak emas. Hamma paralimpiyachilarimizni qarang. U sog'lom odamga ham nisbatan yuqoriroq bo'lgan ko'rsatkichlarni ko'rsatishyapti. Nafaqat sportda, umuman hamma sohada ham ularni qo'llaganlar. Shuning uchun uni nafaqat ijtimoiy kelib chiqishi boshqasi o'sha aqlini baholashimiz kerak. Shuning uchun biz grantni faqatgina nimadagi ilm fandagi, to есть o'zlashtirishdagi yuqori ko'rsatkichlari hamda ijtimoiy hayotimizdagi faolligini e'tiborga olgan holda, masalan deylik, universitetimizda talabalarimizni qo'g'irchoq teatri bor. O'zligi qo'g'irchoqlar yasashadi, o'zligi qo'g'irchoq teatr qo'yishadi, spektakllarni ko'rsatishadi. Kichkina spektakllar tayyorlaydigan boshqa yana teatr studiyalarimiz bor. Umuman turli xil yo'nalishlarda sport yo'nalishida yutuqlarga erishishi, musobaqalar, intellektual tanlov bo'yicha o'sha fan bo'yicha zakovat, QVZ, shunga o'xshash kitobxonlik musobaqalari, ko'rik tanlovlari, turli xil ko'rik tanlovlar borki, ularda ham hamma o'zini iqtidoriga yarasha ishtirok etadi va o'zini iqtidoriga yarasha bahosini oladi. Bu demak, o'zlarini qo'llab-quvvatlash, iqtidorini yuzaga chiqarish, ta'lim sifatini oshirishga ham ta'sir qiladi. Sportda nima aloqa? Sportda aloqasi juda ham katta. Sportda aloqasi juda ham katta deyotganim, talaba mehnat qilish bilan birga o'sha nimasini tarqata olish energiyasini bir joyda o'tiribgina emas, balkim bir baqirib sahnada o'zini namoyish qilib nima qilish kerak. Men doim aytaman, biz hammamiz artistmiz, aktyormiz. Aktyormiz har doim rol o'ynashni rol o'ynaymiz. Oilaga boramiz, masalan uchun men ota rolini o'ynayman, doda rolini o'ynayman. Korxonaga kelaman, bitta rol o'ynayman. Transportga chiqsam boshqa rol o'ynayman, bozorga borganimda yana bitta rol o'ynayman. Shular bilan o'zgartiramiz. Hamma, lekin ana o'shanga tayyorgarlik qatta bo'ladi. O'shanga tayyorgarlik mana shu yerda bo'lish kerak. Maktabda, universitetda bo'lish kerak. Maktab bilan universitetda u nimaga doskaga chiq deymiz? Doskaga chiqib gapirgin.
o'zini o'ttizta o'rtog'ini o'rtasida chiqib fikrini aytishga o'rganish kerak. Muhim. Muhim. Undan keyin yuztali fakultetni ichida o'zini fikrini aytishga o'rganadi tadbirlarda. Undan keyin 500-tali universitet tadbirida chiqib o'zini fikrini aytadi. Mana shunday qilib o'zini fikrini ko'pchilikka uqtira olish qobiliyatini o'jarlik bilan emas, o'sha uqtira olish, yetkazib bera olish qobiliyatini shu yerda o'rganib olinglar deyman. Shu maktab, shu sahna siz uchun kerak. Katta poligon aslida. Ha. O'shanda siz hayotga borganda bemalol o'zingizni kerak bo'lgan rolingizni bajara olasiz. Bu o'sha aslida soft skills-da. Hard skills bor, bizga ko'nikmalardan beram. Soft skills bu o'sha muomala, bu farosat, o'sha qadriyat, bu tarbiya, bu yerda bir yaxshi poligon vazifasini bajaradi. Siz bir yaxshi nimalarni ta'kidlab o'tdingiz, bugun bolalarimiz bir yaxshi maktab vazifasini bajaryapti dedingiz. Bugungi kunda farzandlarimizda yoki ota-onalarda haqiqatdan to'g'ri ta'kidladingiz, kimgadir onlayn o'qishga, kimgadir sirtqi, kimgadir kunduzgi o'qishga ehtiyoj bor. Universitetda faqat sirtqi va kunduzgimi yoki onlayn va offlayn ta'lim ham yo'lga qo'yilgan. Hozirgi olgan nimamiz litsenziyamiz talabiga asosan biz faqat kunduzgi va sirtqi talab nimalarni o'qita olamiz. Boya bejiz etmadim, nimamiz platformamizda o'ziga xos nimalarni tayyorladik deb. Bu talab masofaviy ta'lim uchun qo'yilgan talab aslida. Shuning uchun hozir biz mana shu talab asosida balkim kuzlarga kech kuzga boribmi yana bir marta litsenziyamizni yengillashga nima ariza beramiz deb yengillab masofaviy ta'lim ba'zi bir xil yo'nalishlar bo'yicha masofaviy ta'limga ham o'tamiz va masofaviy ta'limni yo'lga qo'yamiz. Birinchi yilda hozirgi boshidagi ikkita kursimizda bizada birinchi kunduzgi lekin uchinchi smena deganimiz ham bor edi. Kunduzgi uchinchi smenamiz bu nima edi? Kunduzgi uchinchi smena bu soat 5 da dars boshlanadigan smenamiz. Ya'ni kunduzgi kun o'qib keyin kelib nimaga vecherniy emas, ya'ni kechki ta'lim emas degan savol tug'iladi. Kechki ta'lim bilan kunduzgi ta'lim dasturida bir oz farq bor. Farq shundan iboratki, birinchisi bu deylik ta'lim olish kunlari. Agarda kunduzgi 5 kun ta'lim olsa, sirtqi 4 kun, kechki 4 kun ta'lim oladi. Ya'ni odatda chorshanba kuni dars bo'lmasdi. Dushanba, seshanba, payshanba, juma yoki shanba ham qo'shilishi mumkin dars bo'lardi. Bizada keyin uni dars nimalari programma shuna qilinganki, kunduzgi 4 yil o'qisa, kechki 5 yilga o'qiydigan qilib cho'zilgan. Darslarni sonini qisqartirish hisobiga. Lekin uchinchi smenamiz, biz atayin kunduzgi uchinchi smena dedikki, u kunduzgi bilan bir xilda programma. Kunduzgi nimani o'qisa, xuddi o'sha programmani o'qishi, xuddi o'sha fanlarni o'qishi, xuddi o'shancha soatlarni o'qishi majbur. O'shaning uchun bu qaysidir ma'noda kunda birinchi yarmida to'g'rirog'i 3lagacha, 4lagacha ishlab, undan keyin o'qishga kelaman deydiganlarga sharoit degan ma'noda qiluvdik. Hamda professor o'qituvchilarimizni ham qo'shimcha daromad nuqtai nazaridan kunduzi sig'magan darsini kechki payt dars beraman deydiganlarga yo'lga qo'yish uchun qo'yilgan edi. Ochig'i oxirgi 2 yilda bitta narsani kuzatdikki, unga bo'lgan talab hozir juda ham ko'p bo'lmadi. Yaxshi sirtqida o'qiy qolamiz deydi. Shuning uchun bu yil va oldingi yilda bu narsani hozircha to'xtatib turdik. Talab ko'paysa, balkim keyinroq kechki ta'lim sifatida yo'lga qo'yish mumkindir. No, hozircha kunduzgi sirtqi va tez orada masofaviyni ham yo'lga qo'yamiz. Ajab. Endi kontraktlar narxi bugungi kunda ota-onalar uchun befarq emas. Bular haqida ham bir ma'lumot bersak, chunki haqiqatan ham qaror qabul qilayotganingizda bugun siz bilan bizani auditoriya bu suhbatimiz ko'rganda o'zlari uchun qaysidir qarorlarga kelishdi. Lekin hali narxi qancha mehr ayting, hammasini olib beraman degan ma'noda ota-onalar bu ma'lumotga befarq emas. Keling bugun kontraktlar ma'lumoti haqida bir dalolat ma'lumot berib o'tsak. Xo'p, kontraktlarimiz bu yil Toshkent Moliya fanlar universiteti deyarli hamma yo'nalishlarimizda kontrakt narxlarini hatto hozirgi o'qiyotgan talabalarimiz uchun ham
Değerli 1 milyon geçirildi. Ve minimal narhımız hazır bir günde 10 milyondan başlayıp en maksimumu 19 milyon geçe buldu. Bir yıldaki tolu narhı. Bu yön alışlar ve kunduzgi sırtkı talim diğer narsaya karab acırladı. Oysa harpte yön alışı uzunca hoş uzun spesifikasından kep çıkan halde talep ve taklifi örgengen halde narh belirleşke hareket kılındı. Üniversitede saytı var utas.uz digan University Tashkent Applied Science diganını boş harflardan alingan utas.uz mana şu saytki kirilse o şehirde demek tolu kontraktını narhları, yönelişleri, magistraturanı yönelişleri ve narhları doğrusu to'liq ma'lumotni o'sha yerdan olish mumkin. Bugun demak ko'proq bakalavrga, lekin shu bilan bir qatorda magistraturaga magistratura, ham. Magistratura o'sha oxirgi olgan litsenziyamizda mana буквально 29-iyulda 2024-yil 29-iyulda litsenziyamizni yangiladik va mana shu litsenziyaga asosan 7-ta mutaxassislik bo'yicha bakalavriyat ta'limini ochdik va bakalavriyat yoki magistratura. Magistrini ochdik, demak magistraturaga ham qabulni boshladik. Magistraturaga ham qabul qilamiz. Magistr 2 yil o'qishadi. Magistrlar 2 yil o'qiydi. Magistrda ham sirtqi hamda kunduzgi. Yo'q, magistrlarda faqat kunduzgi bo'ladi. I hozir magistrlar bo'yicha Germaniya bilan muzokara o'baryapmiz, balki 1+1 yoki bo'lmasam hiç bo'lmaganda bir semestrini Germaniyada o'qib kelish imkoniyatini yaratilmoqchi magistrlar uchun. Bakalavrda sal qiyinroq, sabab Germaniyada bakalavriyat aksariyat holda nemis tilida. Bizda nemis tilida o'qiydigan talabalarimiz hozir kamroq. Magistraturada ingliz tilisi bor, shuning uchun magistraturani hozircha ular bilan magistratura to'g'risida gaplashyapmiz va ularda qonunchilikda ozgina qiyinchiliklari bor, shu nuqtai nazardan o'sha osonroq variant, balkim 1+1 bo'lmasa ham shunga o'xshagan birorta variantlarni o'ylab topdim. Bakalavr va magistrlikda sizlarning universitetda IELTS talab qilinadimi yo'qmi degan savolga javob berib ketinglar. Umuman olganda Toshkent Moliya fanlar universiteti davlat ta'lim standarti asosida ta'lim jarayoni olib boriladi. Shu nuqtai nazardan oliy ta'lim muassasalarining hammasiga qo'yilgan talab biz uchun ham qo'yilgan, bizani kiruvchilar uchun ham qo'yilgan. Lekin bitta imkoniyat yaratmoqchi biz magistraturaga kirgan talabalarimiz bilan qo'shimcha kelishuvni amalga oshiramiz. Agar u hozirgi kunda til bo'yicha yetarli darajadagi sertifikatga ega bo'lmasa, demak qo'shimcha kelishuv bo'ladiki, bu yil 1-kursga men o'qishga kiraman, lekin keyingi yil 1-sentyabrga qadar men mana shu til bo'yicha sertifikatni o'qib qo'lga kiritib topshiraman va agarda topshirmasam 2-kursga o'tmasligim mumkinligi to'g'risida ogohlantirish oldim dedi. Demak, 1 yil davomida unda tilni o'qishga va sertifikat olishga imkoniyati bo'ladi. 1 yildan keyin olib kelib topshiradi. Demak, bitiruvchi paytida uni qo'lida sertifikati bo'lishi shart. Bugun raqobat juda katta bir bo'lgan bir paytda talabalar ham yaxshi universitetlar ichida tanlov qilinyapti. Toshkent amaliy fanlar universitetini tanlash uchun eng muhim omillar nima bo'lyapti? Qaysi holatda sizlarni universitet tanlashga harakat qiladi? Ota-onalar fikri, talabalar fikrini baribir siz rektor sifatida menimcha o'rgangan bo'lishingiz mumkin. Hali siz bilan biz bularni tanlayotganda talab qilib o'ziga xos imtihon qilib qaror qabul qilganmizdek, bugun ota-onalar ham qaysi universitetni tanlasam qaror qabul qilsam degan savolga bir javob berib ketsak. Ochig'i ota-onalarni tanloviga keladigan bo'lsak, talabalarni ota-onalarni tanlovi birinchi navbatda hammamiz ham farzandlarimiz, masalan o'zimiz ota-ona sifatida ham farzandlarimiz yaxshi sharoitda, yaxshi o'qituvchida, malakali, tajribali o'qituvchida ta'lim olishini xohlaymiz. Va ota-ona birinchi qaraganda mana shu ta'lim muassasasida yaratilgan sharoit qanaqa-yu
unda ders berayotgan, faoliyat yuritayotgan o'qituvchilar, professor o'qituvchilarni tarkibi. Ularda kimlar bor? Respublikada, shaharda, viloyatda tan olingan, ko'pchilik o'rtasida ahamiyatga ega bo'lgan professor o'qituvchilarimiz bor, yo'qligi ham ahamiyatga ega. Undan tashqari yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Ilmni ham yo'lga qo'ygan Toshkent amaliy fanlar universiteti. Chunki biz universitetmiz. Biz shunchaki ta'lim muassasasi, o'quv markazi emasmiz. Ilmni olib borish kerak. Shu kunga qadar, deylik, oldingi o'quv yili davomida 38 ta professor o'qituvchilarimiz tomonidan 38 ta darslik yozildi. Universitet oliy ta'lim fan va oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligini grifi olingan holda 38 ta darslik yozildi va bir qancha o'quv qo'llanmalari yaratildi. Shu bilan birga ilm yo'nalishida hozirgi kunga qadar 160 dan oshiq Scopus bazasini Q1, Q2, asosan Q1 kvartaliga kiruvchi ilmiy jurnallarda o'z maqolalarini chop qildirib, universitetimiz nomini dunyoga taratyapti. Bu hozir Q1, Q2 bo'yicha 160 ta, 170 ta maqola chop qilgan universitetlarni o'zi respublikada sanoqli. Toshkent amaliy fanlar universiteti mana 3 yil bo'lishiga qaramasdan shunga shu yilning o'zida 160 dan oshiq faqat Q1, Q2. Q4, Q3, Q4larni ham hisobga oladigan bo'lsak, nasib qilsa yil oxiriga qadar biz 250-300 tadan oshiqroq bo'ladigan niyatdamiz. Balkim 400 tadan ham oshib ketish ehtimolligi bor. 200 dan ziyod universitetlar borligini inobatga oladigan bo'lsak, to'pontalik universitetlar sarasiga kirgan natijada. Kirish kiruvchi natijalardan bitta katta ko'rsatkich O'zbekiston bo'yicha. Va bunda birinchi navbatda o'sha hamkorlarimizni ham yordami, hamkorlarimizni faolligi ham nazarda tutilgan. Hozir birgalikda ilmiy ishlar birgalikda amalga oshirilyapti. O'sha boyga aytganimdek, yaxshi olimlarni universitetimizga jalb qilganmiz. Universitetimizda research professor degan lavozim joriy qilingan. Ya'ni har kimdan o'zini salohiyatiga yarasha degan narsani yo'lga qo'yganmiz. Qaysidir o'qituvchi yaxshi dars o'tadi, qaysidir professor. Demak, unga soat berish kerak. Qaysidir professor yaxshi darslik yozadi. Unga ko'proq mana shu darsligi uchun oylik to'lash kerak. O'zini kuchli qaysidir o'qituvchi olim zo'r maqola yozadi, unikal maqola yozadi, Q1, Q2ga kira oladigan. Demak, unga mana shu uchun pul to'lash kerak deb hisoblaymiz. Hammasiga bir xilda mana shablon, faqat shu shablon bo'yicha emas. Robotlarga o'xshab standart mumkin emas, qolib mumkin emas. Qolib mumkin emas. Har bir inson o'zining salohiyati. Ijodkorga qolib o'ziga yarasha qolib yo'nalish bo'lish kerak. Hammasini salohiyatiga, imkoniyatiga dan kelib chiqqan holda. Bugun jamiyatga liderlar kerak. Talabalarimiz qaysi sohani tugatishidan qat'iy nazar, qaysi fakultet, qaysi yo'nalish tugatishidan qat'iy nazar, boyaytik soft skills yoki liderlik yoki deylik bizga bozorga tayyorlangan kadr sifatida bu jihatini ko'nikmalarni shakllantirish uchun kimlar qanaqa formatda dars ko'rinishidami, master klasslar ko'rinishidami, tashqi bozordan soha mutaxassislarini jalb qilish ko'rinishidami, nima ishlar amalga oshirilgan yoki rejada bor? Birinchisi, boyaga aytganim, Amerikadan kelgan mutaxassisimiz o'sha nafaqat yozuvda deylik ariza yozishni, suhbat o'tkazishni o'rgatyapti, balkim qaysidir ma'noda liderlik qobiliyatini shakllantirish nuqtai nazaridan ham ularda nimani shug'ullanadi. Qolaversa, universitetimizda yaxshi psixologlarni maktabi yaratilib kelyapti va psixologlarimiz yordamida amaliy psixologiya bo'yicha qator ishlarni, amaliy psixologiya bo'yicha laboratoriyani, amaliy psixologiya markazini yo'lga qo'yish
niyatimiz bor va bu amaliy psixologiya bu nimaga? Bu o'sha talabamizni qaysidir ma'noda o'zini manini shakllantirishda. Svoyo ya deydiku ruslar. O'sha o'zini manini rivojlantirishda, o'zini ko'pchilik oldida to'g'ri qo'ya bilishga tarbiyalash nuqtai nazaridan kerak va yaxshi psixologlarni ishga jalb qilgan holda hozirda bir nechta fan doktori psixologlarimizni universitetimizda faoliyatini yo'lga qo'yganmiz va bu ularga ikkinchi turtki. Qolaversa, ma'naviy ma'rifiy tadbirlarimiz ham buni shakllantiradi. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha prorektor sifatida universitetimizda 15 yil davomida, 15 yildan ko'proq yil davomida talabalar shaharchasini hokimi faoliyatini yuritgan Qahramon aka Shonazarovni olib kelganmiz. Qahramon aka talabalar hayotini ichida yurgan odam. Shu odam hozir ma'naviy tadbirlarimizni qanday uyushtirishni, qanday yo'lga qo'yishni o'sha kitobxonlikdan tortib, zakovatdan tortib, sport musobaqasi yoki bo'lmasam adiblar xiyobonida bo'ladigan tadbirlarimiz bormi? Bularni hammasi bo'yicha boyagi aytganidek teatrlar, studiyalari bularni hammasini yo'lga qo'yishda yordam berayotgan o'shalarga bosh-qosh bo'lib turgan odam Qahramon aka shunday. Inson odatda yaxshi insonlarga talpinishga harakat qiladi yoki o'zimiz ham farzandlarimiz yaxshi inson, yaxshi muhit, yaxshi sharoitga talpinsin deymiz, lekin shu bilan bir qatorda cho'chiymiz. Salbiy oqimlar, salbiy jihatlar, salbiy xarakter, salbiy bir xil yana qanaqadir ko'nikmalar, deylik, ichkilikka yoki boshqa, deylik, nojo'ya bir qadriyatga zid bo'lgan ishlarga aralashmasin. Universitetda bu ijobiy va salbiy jihatlarni stimul qiluvchi, tahdidlarni oldini oluvchi nima ishlar, xavfsizlik deymizmi yoki salbiy ta'sir o'tkazuvchi omillarni oldini oladigan qaysi ishlar amalga qo'yiladi? Avvalambor, aksariyat davlat universitetlarida bo'lgan narsani biz ham yo'lga qo'yganmiz. Bu har bitta binoyimizdagi muhitni nazoratini, boshqa nimasini amalga oshirishda yordam berish uchun Ichki ishlar vazirligi, to'g'rirog'i Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan hamkorlik shartnomasini imzolaganmiz va har bitta binoyimizga kamida katta leytenant, bo'lmasa podpolkovnik darajasidagi profilaktika nazori biriktirilgan. U faqat bizning universitetga shug'ul, universitet bilan shug'ullanadi. Tamom, ma'sul. Boshqa turli xil nimalarga mahallaning ishiga boshqaga emas. Mana shu bino, mana shu hudud uniki, mana shu hududdagi shu talabalar bilan birga shug'ullanish, bu o'sha jinoyatchilikni oldini olish, ular bilan tarbiyaviy ishlarni amalga oshirish boshqa. Bu bittasi. Keyingisi butun hududimizni hammasi kameralar bilan jihozlanganki, avvalambor o'zi aslida Alloh har bittamizni qilayotgan ishimizni nazoratga oladi. Qolaversa, hammamiz ham endi yoshlarimiz baribir kimdir nazorat qilyapti degan narsani bilib tursa, o'qituvchilarimiz mani darsimni hozir rektor, prorektor, ta'lim nazoratini nazoratga olish bo'limi dekan kuzatyapti, eshityapti deydigan bo'lsa, o'shanga yarasha muammola, o'shanga yarasha dars sifati, saviyasi bo'ladi. Bu ham, demak, har bitta auditoriyamiz, har bitta o'sha o'tish yo'laklari va perimetr hammasi kameralar nazorati ostida. Undan tashqari yana bir narsa, agarda hamma universitetlarda ma'naviy muhit barqarorligi bo'yicha bittadan rektor maslahatchisi bo'ladigan bo'lsa, menda mana shu nuqtai nazardan ikkita maslahatchim bor. Ikkita maslahatchi, ya'ni yana bitta maslahatchini olganmiz o'sha ma'naviy muhitlarni barqarorligi, umuman
Professor o'qituvchilarimiz va talabalarimiz o'rtasidagi nimani o'rganish, o'shani yo'lga, to'g'ri yo'lga solish uchun mana shu sohani egasi 15 yildan oshiq Vazirlar Mahkamasi qoshidagi diniy qo'mitani boshqarib kelgan Ortubi Yusupov hozirgi kunda universitet rektorini maslahatchisi bo'lib to'g'ri yo'nalishda baholash, to'g'ri yo'nalishda tarbiya berish uchun ko'makchi bo'lib maslahat berib xizmat qilib turibdi. Ajoyib. Biz siz bilan salkam 2 soatdan ziyod suhbat qildik. Haqiqatdan ham bitta inson aslida kitobga o'xshaydi. Ichiga sho'ng'igan sari u insonni ichki dunyosini, u insonni salohiyatini hali qozonda bori cho'michga chiqadi deymiz. Endi olim insonsiz. Asli biz sizlarni hayotiy tajribalarni har qancha ochsak bo'ladi, lekin bugun vaqtimiz cheklanganini inobatga oladigan bo'lsak, yana eng muhim bizlarni muxlislarimiz uchun qaysi ma'lumotni, qaysi messejni berishib o'tishimizni talab qilsak, tavsiya qilasiz aynan bugungi suhbatimiz, bugungi ko'rsatuv doirasida. Men qaysi savolni bermadimki, siz Hasan aka, mana shu men bu ma'lumotni dalolat qilib o'tsak to'g'riroq bo'ladi degan savolga javob berib. Yo, deyarli hammasi bo'yicha gaplashdik. Nimadan ko'nglingiz to'lmadi bugungi suhbatimizdan? Yo, ochig'i men hech qachon intervyuga tayyorgarlik ko'rmayman. Shu jumladan bugungisiga ham hech qanaqa tayyorgarlik ko'rganim yo'q edi. Men buni gapiramiz, men buni gapirmaymiz degan narsa. Qatdan chiqadi. Ha. Shunaqa bo'lgani yaxshi deb o'ylayman. Har holda hammamiz ham o'qituvchimiz bemalol kirib 1,5 soat ma'ruza qilish 1,5 soat emas, undan ham ko'proq ma'ruza qilish qo'limizdan keladi. Ixtiyoriy mavzuni boshlab olsak bo'ldi. Shuning uchun menimcha hammasini gaplashdik shekilli. Nimadan ko'yingiz to'ldi? Umumiy suhbatdan ko'nglim to'ldi. Menimcha atroflicha ma'lumot berishga harakat qildik. Agar shuni keng auditoriyaga yetkaza olsak, birinchidan universitetimizga to'g'ri baho, o'zligi baho berishadigan bo'ladi, o'shanga asoslangan holda. Qolaversa, to'g'ri tanlov qilishni o'rganishadi. To'g'risi, men bitta narsadan hali ham xafa bo'laman. Hali ham bo'lsa, matbuotda anaqa internet sahifalarida uchrab turadi. Falonchi pul bilan o'qishga kirishga harakat nonsens bo'lish kerakda hozirgi kunda. Nonsens bo'lish kerak. Yoki boya bir aytib o'tdingiz, universitetda korrupsion holatni keskin qoralaymiz. Birinchidan, Toshkent amaliy fanlar universiteti birorta konsalting firma bilan shartnoma tuzmagan va tuzmaydi ham. Biz talabalarimizni qaysidir firmani yordami bilan olmaymiz. Qaysidir firma uning uchun pul olish kerak, boshqa yo'q bunaqa narsa. Hamma o'zi bepul ariza topshiradi, bepul imtihon topshiradi, mana shunaqa. Bu bir. Ikkinchidan, universitet doirasida professor o'qituvchilarimiz va xodimlarimiz yetarlicha oylik olishadi va korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik to'g'risida bir necha marta ogohlantirilgan. Ozgina uchi ko'rinsa shartnomani to'xtatamiz. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi darajadagi xodim, professor, o'qituvchi bo'lishdan qat'iy nazar, bitta ikkita elementarni bo'lganini o'zida biza сразу nuqta qo'ydik. Kimlagadir o'sha bitta ikkita o'qituvchi ham emas, mentorimiz yozibdi, falon narsani qildik. Endi siz sovg'a tariqasida menga sizdan shokolad bilan Coca-Cola deb yozib olgan ekan, o'sha xabarni o'zi yetarli bo'ldi shu odamni ishdan bo'shatishga. Tamagirlik holati eng past darajasida ham yo'l qo'yish mumkin emas. Chunki bittasiga hammayli nima qilibdi endi bitta kola bersa desangiz, ertaga u kattalashib ketadi. Nega aylanadi, tizimlashadi. Azizlar, haqiqatdan ham brend bu ishonch har bir universitetni tanlaganimizda uni salohiyatidan kelib chiqqan holda, uni imkoniyatidan kelib chiqqan holda, uni muhitidan kelib chiqqan holda va uni qadriyatidan kelib chiqqan holda farzandlarimiz tarixiga, taqdiriga befarq bo'lmaymiz. Bugun biz tayanch nuqtasi ustozlar, ta'lim jonkuyarlari,
Shu mavzularni yoritar ekanmiz. Toshkent amaliy fanlar universiteti mehmoni bo'ldik. Bu universitet rektori Abdusalom aka Umarov ustozimiz bilan suhbat qildik. Biz qaysidir savollarni yorita olmagan bo'lsak, albatta izohlarda siz savollarni yozib qoldiring. Biz ustozimizdan, Abdusalom akamdan, bu universitet ustozlaridan, vakillardan iltimos qilib qolamiz. Sizning savollaringizga javob topishga harakat qilishadi. Bir yaxshi iborani ko'pincha ta'kidlaymiz, tijoratda, tadbirkorlikda va brend bobida aytilganda. Brend bu haqiqatdan ham ishonch, kontakt yo'qmi, kontrakt yo'q. Bugun biz kontakt berishga harakat qildik. Siz esa qaror qabul qilasiz. Bugungi kunimiz asli kecha qabul qilgan qarorlarimizning natijasi. Ertaga qayerda bo'lishimiz bugun qabul qiladigan qarorlarimizga bog'liq. Ustoz, bizning muxlislarga samimiy tilaklaringiz, yakuniy so'zlaringiz, fikrlaringiz bo'lsa, yaxshi bo'lar. Avvalambor, hozirgi kunda yoshlarimiz, abituriyentlarimiz ertangi kunni hozir aytganingizdek belgilash arafasida turishibdi. Bugun qaror qiladigan qarori ertangi hayotidagi quvonchini, ertangi hayotidagi yutug'ini, ertangi hayotidagi ketishini belgilaydigan holat mana shu. Agar to'g'ri qaror qabul qilsa, to'g'ri yo'lni tanlasa, u hayotda hech ham og'ishmaydi. Men doim aytamanki, siz qaysi kasbni tanlashingizdan qat'iy nazar, mana shu kasbni eng ustasi bo'ling. Bo'ldi, sizni ish ham qidirmaysiz, pul to'g'risida ham o'ylamaysiz. Sizni ishingiz ham o'sha mablag'ingiz ham yetarli bo'ladi. Ixtiyoriy kasbda qaysi kasb bo'lishidan qat'iy nazar. Lekin zo'r kasbni eng oxirgi itti oxirgi oyog'i bo'ladigan bo'lsa, u har doim o'ylaydi, men ertaga mana shu kasbimdan ayrilib qolmasmikanman? Qaysi ma'noda? Ya'ni o'sha qisqartirishga tushib qolmaymanmi? Oyligimdan ushlab qolishmaydimi? Meni ishdan haydab yuborishmaydimi deb o'ylab yuradi. Lekin eng zo'ri mana shu sohani egallashga tirishib harakat qiling. Bo'ldi, shu sohani egasi bo'ling. Va bunda Amaliy fanlar universiteti, Toshkent Amaliy fanlar universiteti sizni maqsadingizga erishishda doim yordam beradi deb o'ylayman. Sizga kattakon rahmat. Azizlar, bizga yurtda tinchlik bo'lib, do'stlar salomat bo'lsa, siz salomat bo'ling. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Ustoz, rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling.